Bugungi loyihamizning nomi O'zbekistonning eng boy oilalaridan biri. Bu oila Mamasaidovlar oilasi. Loyihamizning mehmoni birinchisi bu Hasan aka Mamasaidov. Uyingizni ko'rsatasizmi deb millionlab odamlar hozir so'rayapti. $20 million. Necha yoshda ishlangan? Eslamayman, 2000-yildir, 2002-yildir. Tadbirkorlar realni qo'rqib yashardi. Podvolga borib, sen orqangda kim turibdi, kimga ishonib, nima qilasan degan. Hali 100 ming dollar puling bo'lsa, nima qilasan desa, qarzimni yopaman deydi-ku. Qolganini chizib, qolganlar poylab turadi. O'zi baxtli bo'lish uchun qancha pul kerak deb o'ylaysiz? Baxtli bo'lish uchun sizga yetarlidan ozgina ko'p bo'lsa bo'ldi. Hammamiz yig'adi, kamar bilan urardi. Qo'pol qilib, siyib qo'yardi. Do'stlar, assalomu alaykum. Bugun bizda yangi loyiha, biz Toshkent shahrida biz va bugungi loyihamizning nomi O'zbekistonning eng boy oilalaridan biri. Bilasizlar, Amerikada Rockefellerlar bor, tam Walmart oilasi bor, milliarder har xil oilalar bor, Fransiyada, Amerikada, Hindistonda, Latinskiy Amerikada, O'zbekistonda esa bu oila Mamasaidovlar oilasi. Mani fikrim bo'yicha bu oila O'zbekistonning eng boy oilalaridan biri. Bugun biz ularni uylariga mehmonga kiramiz, qanday yashashlarini ko'ramiz, mashinalarini ko'ramiz, bizneslarini va eng qiziq savollarni berishga harakat qilamiz. Qani do'stlar, ketdi, boshladik. Biz mana har doim mana intervyu o'tganimizda nimaydir stroyka bo'ladi, sababi Toshkent qurilyapti, do'stlar. Bugungi loyihamizning mehmoni birinchisi bu Hasan aka Mamasaidov. Mamasaidovlar oilasi o'zi 4 ta aka-uka va bitta singildan iborat. Har bitta aka-uka juda ham katta biznesmen. Bugun mana birinchi mehmonimiz Hasan aka Mamasaidov. Bugun uylariga mehmonga keldik. Mashinalarini ko'ramiz, uylarini ko'ramiz va hovli bilan suhbatlashamiz. Ketdi. Do'stlar, biz Mac Brone Parkenskida yangi filialiga mehmonga keldik. Yuringlar kirib aylanib chiqamiz. Apple texnikasi arzon emas, bilasizlar va ularni bozorda xarid qilayotganimizda savol tug'iladi. Bu aniq bu emasmi, yangimi yoki garantiyasi bormi degan savollar bo'lganda, shu hamma savollarga Mac Pro do'konlarida javob topsangiz bo'ladi. Sababi hamma Apple texnikaga bu yerda 1 yil kafolat beriladi. Yangi telefon xarid qilaman deb shu Mac Pro ga kelsangiz, eski telefoningizni ham shu yerda sotib olib topshirib olishingiz mumkin. Bu degani yangi telefon sizga ancha arzonga tushadi. Agar telefoningiz buzilib qolgan bo'lsa, Mac Pro kompaniyasidan Pro Service ochilgan. U yerda siz bemalol telefoningizni mutaxassis sizlarda kafolat bilan tuzatib olishingiz mumkin. Shunaqa gaplar do'stlar, Mac Pro mijozlar uchun. Harakat uchun bunaqa videolar qilganimiz uchun like bosib, kommentariyada izohlarni qoldiringlar va albatta YouTube kanalimga podpiska bo'linglar, sababi bu asosiy motivatsiya shunaqa loyihalarni suratga olishga. Mutlaqo eksklyuziv, hali hech kim uylariga qo'yib yuborishmagan bular. Birinchi bo'lib bizni bo'yamiz. Biz Hasan akani kutamiz, kutayotganimiz bo'yicha qisqa tushuncha. Aytganimdek, 4 ta aka-uka, bitta singil. Nimaga O'zbekistonning eng boy oilalaridan biri? Sababi har bitta aka-uka juda ham katta yutuqlarga erishgan. To'g'risi, qanaqa tuzilgan? Ikrom aka, Hasan aka, Husan aka, Ibrohim aka. Do'stlar, Hasan aka chiqib keldilar, petlichkalar taqilgan, biz so'rashganmiz, yana bir bor. Assalomu alaykum. Hasan aka, assalomu alaykum. Yaxshimiz, charchamasmiz, tuzimiz. Rahmat. Qayerga keldik, Hasan aka? Murad Buildings, Ko'kcha, Qo'rg'oni. Murad Buildings birinchi debitlardan qurilgan domlari. Felichitadan oldin, do'stlardan oldin, boshqa yaxshi uylardan oldim. Birinchi qo'yilgan uylar shu edi. 2013-yil men 105 ming dollar pulim gabusga pul to'langandi. 2 yil deganda pulimni qaytarib olishga to'g'ri keldi. Chunki ularni 2 haftada yo pulingizni qaytarib beramiz yo siz to'lagan kvartirani nomingizga oformit qilamiz deb qolib ketdi. Keyin qarasam u pullar 3 bararga nimasi kuygandan keyin majbur bo'ldik shartnoma olib bu yoqqa bu uyni olishga. Ya'ni gabusda yashamoqchi edingiz, pul to'ladingiz, ular qurilmadi, yopilib ketdi. Ularni bosgan yil. Shundan keyin Murodga qurish bo'ldi. 2 yildan keyin yo Murodga ham qurgandan keyin o'sha pulni qaytara olmaymiz, lekin shartnoma bo'yicha boshqa kontraktga to'lab beramiz dedi bank. Shu to'lab bu uyni olganmiz. Mana shu Murod Buildings bu yoqqa kelishimdan maqsad oshdan keyin qaytyapmiz. Adam rahmatli. Shuni kirdilar, hovlisi yoqdi bolam dedilar. Ey, mana bu yerda 2 qadam masjid bor ekan dedilar. Sani uyinga ko'proq kelishimga sabab bo'ladi shu deyishgandi. Bismillahir rahmanir rahim deb bitta ko'rib, bitta olib shu uyni olganmiz. 2015-2016 yil ko'chib kirdim. Shu hozircha shu yerdamiz. Necha kvadrat uy?
Ancha bu domdagi eng kattasi meniki, birinchi etajda ikkita kvartirani olganmiz. İkkita o'rim bilan bo'lgani uchun 420 kvadrat. 420 kvadrat. Hisob hovli, men yaqinda 350 ming dollarlik hovli qurdim. 200 kvadrat ekanmi? Jiloy plochadi bo'ldi 400. 4 ta kvartirani o'rnida. Mana shu tepadagi qo'shnilarimiz har birtasining kvartirasiga teng joy. Endi bizda alohida ota-onamiz uchun ham bitta hovlida uyimiz bor. Nechta o'quvchi bo'lishimizdan qat'i nazar. Ota-ona uchun xohlagan paytda o'zini uyiga kelganda kelish kerak degan zadacha turadi. Mehmonlar uchun, farzandlar uchun hammaning o'z zonasi, o'shuncha 4 ta kvartiraning zonasini olganmiz. Uyingizga kirishdan oldin mashinangizni ko'rsak bo'ladimi? Buni his qilaman. Qaysi mana men bu? Skromni. Endi sizlar qahramonlar chiqqan mashinalarni oldi, biz maqtan olmaymiz, o'zimizni Trailblazer. Hasan aka, bu sizning mashinangiz. Ha, mashinam. Chevrolet Trailblazer. Nimaga? Bilmayman, menga yoqadi. Unaqa bir xillarlik kimga qiziqadi? Bir xillar tilla taqinchoqiga qiziqadi. Menga nimaga siz mashinangizga qiziqmaysiz? Hech qiziqmayman. Nimaga? Men bixmas haydovchi bilan ham. Ayolimda ham Mercedes, menga shu yoqadi. Ha, ayolingiz qanaqa Mercedes? Shu kichkina S-klass, nimadir qanaqadir bor. Ammo emasmi? Yo'q, otini ham bilmayman. Otini ham bilmaysizmi? Qiziqmayman, mashinalarni ochig'i qaysi bir qanaqa klasslarga ham tushunmayman. Ne? Sizda bu? Menda qusanakada bir haydovchi bilan yurasizmi? Yo'q, o'zim. O'zingiz? Nech pulga olingan bu mashina? 400 million. 400 million, taxminan 35 ming 40 ming dollar. Shu payt 40 ming dollar. 40 ming dollar, ha? Do'stlar, tanishinglar, Husan aka Mamasaidov. Endi bularni uylariga mehmon keldi. Husan aka, yana bir bor assalomu alaykum. Uyingizga birinchi marta eksklyuziv taklif etganingiz uchun rahmat. Birinchi bora, shimni ko'rsatmagan. Kimga ochmaganman? Dahshat. Bu videoga like qo'ymas edi bo'lmaydi endi, вообще yo'li yo'q. Mashinangizdan boshlaymiz. Top. Trailblazer sizda. Mana Husan akaning mashinalari, mana Husan akaning mashinalari. Nimaga bir xil mashina, nimaga aynan bu mashina? Bilmayman, menga shu bo'y baland mashina yoqadi. Oldin Prado bo'lardi. Prado'lar endi eskirgandan keyin keyin orada Captiva bo'lardi. Keyin qarasak, mana bu Trailblazerlar bir rasrochkaga, просто variantga chiqqanda, davayti bittadan olamiz deb oldik. Yoqadi. Hozir undan zo'rroq bo'y past mashinalar bor endi o'zimiznikilarni aytsa. Lekin nimagadir ikkinchi etajdan mashinalarga qarab ketishga nisbatan komfortli bo'lsa kerak. Xo'p, nimaga Lexus emas, tam Mercedes, Gentwagen emas? Nimaga skromni Trailblazer? Skromni juda ham. Biz o'sha hali sal Hasan akam bilan nisbatan shu kamtarroq format ma'qul bo'lsa kerak. Endi bu ko'zga tushmaydigan mashina deb GM ish osonroq deb shuni olgan bo'lsa kerak. Paytli o'zgarmadimi? Yo'q, o'zgardi, endi siz olib bersangiz. Mina. Yomoni bo'ldi bo'tta endi. Sizlar baribir bir-biringizlar bilan farqlanasizlar. Mana bu yerda mashina ham oq rang, sizda qora rang, bu yerda nomer oddiyroq, sizda 3-9. Nima farqingiz bor Hasan aka bilan? Ular etishlari bo'yicha ularni aytaman. Men yaxshi politsiyskiy man deyaptilar. Husan yomon politsiyskiy. Endi ishxonada shunaqa rol mani bo'ynimda tushib qolgan. Qattiqroqsiz. Endi nisbatan Hasan aka qaraganda. Endi pulga mas'ul odam har doim sal yo'q deyishi bilish kerak. Ef finansist ekansiz, asosan shu pul oqimlariga siz javob berar ekansiz. Yuridik masalalar, soliq masalalar, moliya masalalar. Qaysidir qismda kadrlar masalalari menda edi Hasan aka bilan bir bo'lgan bizneslarimizda. Hasan aka, nima ish olib borishlarini bildik. O'sha 4 ta aka-ukasizlar, bitta singil, hammaning o'zini yo'nalishi bor. Sizning yo'nalishingiz qanaqa, nima bizneslarni olib borasiz hozirgi kunda? O'zi mana Office Marketdan boshlangan, ko'pchilik bizani o'sha 20 yil oldin Office Marketni tanigan. Keyin mana asosiy yo'nalishlardan biri bugun O'zbekistonda eng har qanday xonadonga, har qanday korxonaga kirib borgan daily kanseriyali mahsulotlari mani biznesim. 2003 yildan beri olib kiraman. Lekin u biznesga deyarli 5 yil bo'ldi. 5 marta borgan bo'lsam katta gap. Mansiz rahbariyat komanda qo'yilgan. Bog'lanib, rivojlanib ketdi. Qayerda edi tak? Shunaqa xudo bir berganda mana shu. Bilishim bo'yicha kenji ukalar shu ularni ham dollari bor bu biznesda. Qattada birlashdik, management qo'ydik. Bo'ldi, managementga bizda odatda aka-ukalarning ichida bitta narsaga, masalan, san napadeniyaga, men varotaga mas'ulman desak bo'ldi. Uni territoriyasiga men ishonib topshirishim kerak. Mani territoriyamga u. Ukamiz bilan kelishganmiz. To'y, men bu territoriyaga kim kurator? Menmi, sanmi? Bo'ldi. O'tdi ukamiz. O'tdi Hasan akam bilan. Hasan aka, siz savdoga, marketingga, boshqasiga, razvitiyaga mas'ulsiz.
Ben bezapasnostga, finansga, kadrga, bunlarga mas'ulman deb nima quramiz? Ya'ni funksiyani kelishdikmi? Jahongir, mana shunga siz mas'ulsiz desak, futbolda varataga sen mas'ulsan desa bo'ldi-yu, hamma nafsak uchun sen ham yonimda tur deyilmaydi-yu. Ya'ni hammaning pozitsiyasi aniq bo'lish kerak. Shunaqa endi akukalarda mas'uliyat tushadi, chegaralarimiz bo'lingan. Sizda daily Hozirgisi Hasan akam bilan Infactor va uni yonidagi hamma birgalikda sub proyektlar. Infactor birgalikda. Impuls, Infactor, Varonka, yana hozir biznes maktablarimiz bor. Shunaqa. Ya'ni siz ham bu sohada mazza qilasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mazza qilasiz. Yo, bu yaxshi ko'rgan ishimiz. Bu hali Hasan akam ittilami yo'qmi? Kenja o'g'lingiz bo'ladi, eng kichkina farzandingiz. Infactor bizani shu eng kichkina o'zimiz yaxshi ko'radigan proyektimiz. Siz bilan Hasan aka endi publishnistlar, o'sha ko'rinasizlar, intervyu olasizlar, berasizlar, lekin Ikrom aka, to'g'rimi? Ikrom aka publishni emaslar va Ibrohim aka kenja o'kelaringiz. Bilmayman, endi ular tabiat shunaqa-da. U Ikrom akamga mikrofon bersangiz balkim gapiradilar, lekin ukamiz men gapirmay qo'ya qolay, sizlar o'zingizlar nima xo'ringlar deb tabiat har xilda. Lekin eng qizig'i kenja o'kelar hamma o'kelarni qo'shsa ham xudo barakani bergan, ha. Shunaqa endi. Hamma akalarni plusini va xato kamchiliklarini kuzatib, haligi new edition bo'ladi-yu, iPhone 11, 12, 13 degandek o'sha vaqtida ko'p xatolar qilganmiz ofis marketlarda ham. Shuning uchun ko'rib, как надо и как не надо-ni ham bilib, o'shani hisobida barakasi yaxshi bo'lgan. Endi mana hozir farzandlarimiz katta bo'lyapti, bizdan ham va amakilaringdan ham va yonimizdagi tadbirkor do'stlardan o'rganinglar deb har doim misol qilamiz. Ibrohim aka yana bir intervyuga taklif etib qolamiz, balki kelajakda balki. Qoyil qolaman. Qoyil qolaman. Intervyu olasiz, qoyil qolib qiyin masalan. Jon ovoramiz. Xo'p, daily biznes ham. Yillik obroti qanaqa? Daily biznesi yillik obrotimi? O'zbekistonda eng katta konstavar kompaniyalardan biri, to'g'rimi? Ha. Yillik obrotini qarang. So'ramanman lekin. Ishonasiz shunaqa desam? Ishonasiz? Mayli, konteynerda desam, taxminan bir 30-40 konteyner obyomi bor ularda. Yiligi qanaqa? 10 million dollar, 20 million dollar. Yo'q, 10 million bo'lsa kerak. Bir so'rab ko'raman. Joyga urdim menimcha, yo'q, so'rab ko'raman, so'rab ko'raman. Yaxshi. Taxminan 5 million dollardan ko'pmi? Yillikmi? Da. Savdosi bo'lib qolsa kerak, ha. Yiligi bo'lsa kerak. Katta kompaniya uje, odif qilayotganda. Shunaqa bo'lsa kerak. Endi juda katta bo'lib 50 tagina xodim bor, katta emas. Xodim nuqtai nazardan katta emas. Nimaga xodim bo'yicha o'lchanmaydi-yu, abarot bilan hisob qo'yish. Abarotda balkim siz so'ragan sifralar bo'lsa kerak, so'rashim kerak. Xusanaga yomon ekan lekin. Yo'q, so'rashim kerak, seriozda, bilmayman, yaxshi savol berdi. Infactor bu hobbi. Yo'q, hobbi deb, bu ham biznes bo'ldi. To'lab keladimi? Albatta. Qanaqa abarot yillik? Uni so'rasangiz aytaman, uni abaroti Infactor va uni atrofidagi sub proyektlar deylik, ta'lim soha bor. Mana Jalinga nimalarimiz bor. Event zona studiyalarimiz bor. Infactor aka. Finansist. Hali millionga chiqmadi lekin. Million dollarga chiqmadi. Yo'q, chiqmadi. Aktivlari million dollardan oshdi. Aktivlari, ya'ni infrastrukturasi nimasi. Abaroti hali millionga chiqmadi, lekin menimcha no, deyarli yerga milliard so'm olib keladimi, sof foyda? Ha, milliarddan ko'p bo'ladi. Million dollar boshqa, milliard so'm boshqa. Ya'ni bu ham foydali biznes uchun. Ha, juda foydali. Hobbi pulob kelyapti. Bizani Hasan akam bilan vazifamiz o'zi hobbimizga ana Naryodan, Delhidan, Dekstan olgan pullarni tikib shoqchilikka qo'yardik. Mana sizdan hobbi-ku. Lekin faras qiling, bir kun kerak etsangiz, Hasan aka, bu ham menga 1 million dollar oy yilida keltiryapti desangiz, bu уже hobbi, который приносит доход bo'ladi-da. Bizda уже hobbi, который приносит доход. Chunki o'tda rasxod bor-da. Mana sizda ham mana shu ko'rsatuv qurish uchun bolalarga oylik berasiz, montaj bor, studiya bor, boshqa bor. Bit kompyuterimiz ham o'zi. Rasxod bor-da, rasxod bor. Rasxod bo'ldimi? Arendangiz bo'ladi, rasxod bo'ldimi? Demak, dahod kelish kerak. Dahod keldimi? Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Xud ijtimoiy loyiha bo'lsa ham, sekin biznesga aylanadi. Pul keldi, ketdi, uchot, atchot bormi? Biznesga aylanadi. O'shaning uchun bu hobbidan boshlangan, yaxshi ko'radigan ishimiz va bu biznes. Menda ham xuddi shu hobbidan boshlangan, pul ishlashi ayb joyi yo'q. Yo'q, pul ishlash kerak. Pul ishlab tursangiz, pul kelib tursa, kallangiz yaxshi ishlaydi deb dadam ko'p aytardilar, rahmatli. Shuning uchun pul keladigan ish qilish kerak. Просто o'shani aytaman-da, bizda endi ko'pchilik biznesmenlar chiqadi, "Yo, biz pul ishlamaymiz." Yo, ishlaydi-da, yo. Ha, ishlaydi. Nima keragi bor? Ishlamasa, ayb joyi yo'q, o'g'ilayotgani yo'q. Yo'q, yo'q. Dadam rahmatli aytardilar, kichik bir blanka biznesi boshlaganimizda ular bizga teng edilar, o'sha payt 45 yosh edik, biz 20 yosh edikmi, 19 yosh edik. Menga borib, masalan, ko'chada hali odam kasetachi bolalar bor-ku, kasetachi bolalarga anta bolalar, Sherali Jo'rayev, mana shunga o'xshagan lentasi chetini uyda pechat qilardik, pirlagat qilardilar 18 yosh bolalarga. 18 yosh bolalar odamga tarozga qo'yib, savdolashsa jahlim chiqadi. Siz bir paytlik qanaqa zo'r
kariyera qilgan odamsan bitga 10 so'm pulga bolaga predlagat qilsam menga saltako abidna bo'yapti. Mendan yosh bola sizga o'zini taroziga qo'yapti. Bu bola bu o'g'irlik emas, mehnat bu. Biznes shundan boshlanadi. Sen 5 mingsan, men 5 mingsan, Hasan 5 mingsan, Ikrom aka 5 mingsan. Haftasiga savdo qilsak buncha savdo qilamiz. Oyiga mana buncha savdo qilamiz deb oyiga 160 mingsan savdo qilamiz deb o'sha paytlar shunaqa savdodan boshlangan. Keyin zato taklifnoma, konstavar, poligrafiya, hozir poligrafiya bizneslarimiz o'zi yo'nalish qancha? Mingdan oshiq xodim bor. O'sha bilgan maktablari hech qanaqa uyat joyi. Mehnat qilyapsizmi? Mehnatda uyat yo'q. Ishdan ish boshlanadi. Bugun buni qilasiz, ishdan ish chiqadi. Biz ham faktorda qani YouTube'dan pul ishlaymizmi deb o'yladik. May taksini reklamasini qo'yib ko'rdik, o'tdan pul ishlaymiz. Qarasak bunaqa katta pul yo'q. Kutmagan joyimizdan keyin monetizatsiya qiladigan qarasak obrazovaniy qismida praktikum, intensiv, keyin bir joylarda obrazovaniy qismiga biz egalari pul to'lashga tayyorligini topdik. Bo'ldi, demak bizani biznes modelimiz o'sha yerdaligini, uni topishimizga 2 yil vaqtimiz ketdi. O'sha eng qiyin joy, hali har qanday biznes o'lim vodiysi bor. O'shandan o'tib oladigan joydan o'tib oldik, chunki ungacha dotatsiya qiladigan bitta dividendlarimiz bor edi. Azizlar, Jahongir aka, marhamat, uyga kiramiz. Bo'ldi. 460 kvadrat bo'lsa. 420. 420. Nech pulga tushgan Hasan aka 420 kvadrat o'sha paytda sir bo'lmasa? 120 ming dollardan olmadim. 120 mingdan bo'lsa 240 ming bo'ladimi? 240 ming o'sha paytda. Endi 2014-mi, 13-chi yil. Hozirgi paytda sotaman desangizchi. İki barabar kamida. Bilmiyim. Kamida. Belki endi sizlar bilasizlar. Men uncha qiziqmayman. 100% 2 barabar 480 ming bo'ladi. 1000 dollardan kvadratga sanasa ham. Belki. Iye. Bu mutlaqo eksklyuziv. Uyingizda hech kim mehmonda bo'lmagan. Bizlar birinchi. Shu paytgacha Jahongir Latipov uchun maxsus. Do'stlar harakat uchun like bosib qo'yinglar, kommentariyada qo'llab-quvvatlaringiz. Nastoychimiz. Odatda uyga olib kelishda nokamtarlik bo'lmasin deymiz. Ana bu yerda haqiqatan ko'p chet elga borganimizda o'sha living yoki ota-ona kelganda, jigarli kelganda yoki otellarda lobby format qilganda mana shu bitta kvartiraning o'rni bor yo'q. Bitta kvartira, bitta lobby. Lobby faqat bitta kvartira. Oshxona bilan nima qilamiz? Tepada xonadon qo'shilib nima qilamiz? Asosiy farzandlar, aka-ukalar, jigarlar, mana o'g'illarim, qizlarim. Nima qilgan? Bu yerni konsepti qanaqa? Yo, yaqinlar, jigarlar kelsa bu yerda o'tirishadi, alohida zaldan tashqari. Bu yerda o'tirib bolalar bilan gaplashib, simeyni nima qilsak, bu yerda mana ayollarimiz oshxonasidan 240 mingga oldim deyapsiz. U remontiga qancha tikilgan buni? Endi hisoblamaysiz, o'zingiz uchun qilganingizdan keyin. Taxminiy hisob bormi? Men ochiq qiziqmayman. Mana shunga shuncha kerakmi, okey deysiz-da. Matematikani yurg'izadigan bor. O'zingizga zavq uchun olgandan keyin sotishga hisoblamaysizdan keyin hisoblaysiz. Siz xolaganingiz qilib tashlagan. Bu oshxonaning o'zi. Ha, mana shu 50 kvadrat oshxona. 50 kvadrat oshxona? Endi ayollarga simi. Pastim mening xonadonim deganda. Shunaqa. 50 kvadrat. Shunaqa. Qo'y. Oilaga, farzandlarga shu komfortda. Mana uyda yordamchilarimiz bor. Oila o'tirganda yo farzandlar bu yerda o'tiramiz desa. Dahshat, dahshat. Xo'p. Bu yerda mana birinchi etajli konsepti alohida pastda farzandlarning zonasi, bu yerda mana bu yerda gastivoy nima qilamiz? Yana hovlisi bor orqada, yana sotiq. Hovli ham bormi? Ha, hovlisi bor. Endi deyarli chiqmayman. Prosta mabodo hali private zone sifatida. Qarab qo'ysa bo'ladimi yo yopimi? O'sha kerak, hozir ochamiz mana bu tikani. Deyarli ishlatmayman. Hisob hovlida bu. Ha, yarim sotiq hovlingiz bor. Nimaga hovli olmadingiz deb so'ramoqchi edim. Yo, hovli bor. Hovli bor, endi qolmi? O'zi hovlidan bu yoqqa ko'chib keluvdim. Mana bu yerda texnik mamdoh, o'zingiz zonangiz bor. Alohida bolalar bilan shashlik, pashlik, barbekyu, mabrik qilamiz. Bu ham aloqasi bo'ladi. Siz bo'laveradi. Prosta kvazmoy protipozani nuqtai nazardan ochib qo'yilgan. Deyarli ishlatilmaydi. Zo'r, zo'r. Hisob hovli ham kerak emas-da. Ha, ichi deyarli ishlatmaysiz. Oldida mahallada qo'shnilar yaxshi, ular bilan gaplashganda, chiqqanda o'tirsak bo'ladi. Bu yerda ham endi konsepti bo'yicha gastivoy sanozil qilingan. Bu ham mana bitta kvartirada bor, bitta spalni bilan bitta zal qilingan. A, bu kvartira davom etyapti birinchi. Ha, bu uch birinchi etaj, ikkinchi bitta podyezdagi ikkita kvartira. Mana bu yerda endi zal mehmonlar kelsa bu yoqqa olib kiramiz. Shunda semeyni o'tiriladi, qudalar yoki kuyovlar yoki qizlarim yoki aka-ukalar kelsa bu yoqda o'tiriladi. Shunda zonalni bo'lingan. Bu ham boyiga o'sha 110 kvadratli kvartirada bitta spalni bilan bitta zal qilingan. Odatda tepada zalning kichkina kuxnyasi bu yoqda. Sizning kabinetingiz bormi bu uyda? Pastda bor. Bor-a? Ha, bor. Do'stlar, biz Qo'yliq katta bozorida biz birinchi marta shu bozor haqida sizlarga yetib berganimda 1 kvadrat metr 6 million 800 mingda hozirgi kunda
hamma chegirmalar bilan 1 kvadrat metr 11 million 300 ming so'm. Hoji Murod aka Qo'yliqotda bozorining rahbari, sizga obunachilar uchun 5 ta space joy qilib beraman deydilar. Hoji Murod aka qanaqa narx bera olamiz kvadrat metrga? Kvadrat metrini 10 million 500 dan qilib iyun oyining narxini qo'yib beramiz. İyun oyining narxida hozirda xarid qilish mumkin 10 million 500 ming so'm. Undan tashqari yangi do'kon xarid qilganlar shu 3 ta mashinadan bittasini yutib olishi mumkin. Shunaqa gaplar do'stlar, Qo'yliqotda bozori Toshkent qurilyapti. Charchamanglar. Bir yerde mayli, odatda spalning olib kirilmaydi. Bir yerde odatda kechqurun kunduzi o'tirganda televizorni ko'raman. Bir yerda ham alohida sanuzel, alohida garderoblar qilingan. Oho, o'tirganda. Bu sizning xonangiz? Bu mening spalnim. Da? Hoy, garderob ham bor. Ha, garderob ko'p. Garderob aylanib chiqaylicha. Hasanaga mana setos, mashinaga qiziqmayman. Qiziqmayman. Nimaga qiziqasiz? Mana bir xil biznes, mana soatga qiziqadi, yaxshisiga, kiyimga. Husanaga qiziqadi, men qiziqmayman. Sanaga bu joyga borsa, targ'oratga kiradi, qiziqadi, men qiziqmayman. Siz nimaga qiziqasiz? Men mazza qiladim, rahmatli kitob o'qib, audioknigi nima qilardilar, bilmayman, tabiatim shunaqa. Ochig'i. Pul nima kerak unda sizga? Shu zavq, mana shu hobby, shu infaktor bizani ana qiziqadigan narsamiz. Olib borib ko'rdingiz-ku. 1-2 million dollar qatib ketdi, infaktorga ketdi. Yo'q, men sani jerkariroq bo'lib qoldim. Yo'q, chetelga chiqamiz, dam olamiz oila bilan, unaqa ko'p. Ochig'i bir shu oila. Ha, mana shu kiyimni ham İdikler majburlab adasmanchisini oling, siz kelmang. Husanaga bu joyga borsa kiyimga kirib ketadi. Menimcha qiziqmayman. Bu xato emasmi? Bilmayman. O'zingizni yaxshi ko'rmaysizmi? Yo, mana Steve Jobs yaxshi ko'rmaydi degani emas, bir xil kiyim kiyardi. Yo'q, o'sha kirib kirmadim bu yo'q. Ha, kiring, kiring. Hop, mana Gucci muchili ko'ryapman baribir. Ayyo, endi bular. Bular men bu yoqdan noqlayroq endi bizni. E, men brendli kiyimlarni ko'ryapman unaqa. Salvatore Ferragamo, Gucci, Tom Fordlarni ko'ryapmiz. Yo, men kiyimman dedim. U meniki emas, voy ayolimniki. Ha, da. Da, meniki. Meniki bu zanada kichkinagina. Akkurat, da, skrom. Menda. To'ylarda oq kostyumni kiygan ekansiz. Ay. Azmanlik krasavchik bo'lib. Ey, jonis. Yo, endi hammani o'zini qanaqadir hobbisi bo'ladi. Endi snowboardga boramiz, do'stlar bilan gaplashamiz, kitob o'qiymiz yoki bir o'zimiz hobbi mana sizga o'xshab mediadan zavq olaman. Siz shu mana biznes o'sha ishlardan mazza qilasiz-da. Hasan aka shu biznes sohasida yashirdilar-da, qancha man bilsam, faqat menimcha uxlasalar ham faqat biznes sohasini bir bolalarni o'ylardilar o'sha seminarda. Siz bilan biz bir xil tabiatdagi insonmiz. Ha, davom etamiz, ha. Bu yerda pastda bolalarning zonasi. Mhm. Alohida qizimizga, alohida o'g'illarimizga, alohida ota-onamizga zonalar qilingan. Bu ham mana hatto kvartiraning zonasida, bu faqat farzandlar uchun. Bu yerda birinchi tash necha kvadrat? Hammasi 110 kvadratdan-da aslida. Farzandlar shu yerda ishida hammasi. Bu yerda endi qizimning xonasi, bu yerda o'g'illarniki. Tak, mana ko'zni olib qarasam, remontga ham normal tikilib turgan bir. Ya, bunaqa katta hisoblanmaydi. 150 ming tikilgan. Bo'lsa bordir. O'z hali kimdir uchun bu katta. Bu yerda endi oyimlarning zonalari kelganda Qur'on o'qib Şurada devam ettiler. Nima qilardilar? Spalnilar, garderob, hali gladilni. Mana men hozir adashib qoldim, lekin bu eshiklar bilan. Bu yerda mana kabinet. Opa. Sizning kabinetingiz? Men bolalar. Kim nima qilaman? Bolalar o'tiradi. Ikkita o'g'lim bor, Muhammad ibn bilan Kamron. U kreslo igravoy lekin. Ha, shu o'tirganda. Yoshlikni eslab nima qilaman? O'g'il farzandlaringiz bor. Eng kattasi necha yosh? Muhammad amin 17'ye kirdi, Kamron 12'ye kirdi. 12-17? Kızlarım katta, institügeti, bana Navaralı'yı buldum. Köyüm var, yine bir kızımız Westminster'da okuydu. Oğlum bana ikilisi maktabdı. Oğul bollarına terbiye kıyandı. Bana rahmetliyiz, hadi İslam bana yapar vergenizdi. Şu terbiyeyi katta rol vergendi, sebebi uşan gemsiyle, aki ukele birbiriyle yordam verirsiniz, yine okusunuz. O hakkında hala yaplaşalımız. Siz oğullarınızı kanında terbiye kılasınız bana. Siz bana ma, bu tanıklı biznesmensiniz. Ben oğullarımla dostlarına yaplaşalım. Ben asıl bilen kanakı münasebet kısam. Kamran bilenem, Muhammed abim bilenem. Mahine bilenem. Yok yok. Mahine bilenem yok. Nigine bilenem. Dostlarına, samimi, hem sırdaş, hem birbirimizle suyanamız. Çünkü bugün bu menge yuqoridagi tamam qaraganda men senga suyanaman. Bolalarni qattiq mushash kerak deyishadi-ku. Bo'ladi, urmaysizmi? Urmayman. Bir marta qattiq urganman. Yoshlikda betarbiyalik qilganda yaxshi otga bir qamchi. Kamron maktabga bormayman deb yig'laganda o'zim ichlarim g'alati bo'lib ketgan. Ikkinchi meni masalan urishga bir ehtiyoj bo'lmagan bolalarim
Bala, ben şu iş kıymetlisem bu. Yani bolla bilem dost bo'lish kerak. Ha, adam rahmatli biz bilan do'st. Unaqa, mamlaqa rastayni qilib qo'yish kerak emas. Sirdosh edim. Men chunki haqiqatan sirdosh edim adam bilan. Meni eng yaqin suyanganim otam edi. Hayotdagi emotsiyalarim ham, siqilganlarim ham, boshqalarim ham otam bilan. Hatto chet elga borsam ham, istepki yerda ketdim men bilan dedim. Prosti. Aylanib birga. Kvartira olsak ham maslahat qilayapti, men bu bilan ishlamoqchiman. Nima deysiz? Bugun ham farzandlarim bilan yok ki bu narsalar bo'lsa men maslahatlashaman. Yosh bo'lsam, mana Qivonman o'g'lim deyman. Abkavota Abduman degandek. U ham bir sirdosh sifatida. Kim ularni ishla deb qiynaysizmi? Bor, o'tdi ishla, bor, pul top, uy olib kel. Necha yoshligingga qara ishlamayapsan. Pulga qiziqish kerak, pulni qadrlash kerak. Mana Qur'on yodlasa pulla beramiz oyisi bilan. Yoki deylik u yoki bu motivatsiya qilib qanaqadir sellarni qo'ysa checkpointlarga pulla bilan motivatsiya qilamiz. Kamida 3-4 ming dollardan yuqori qo'ygan o'zining puli bor, o'zi management qiladi yoki o'zi har doim yo'ada yo'y sizga ishonaman. Shu pulim sizga tursin, nimaga tikiydi maslahat qiladi. Qanaqadir bir birjaga tikiymi, aksiyaga tikiymi yoki sizlar mol olib kelayotgan bo'lsangizlar, molingizga men tikiymi dedi. Pulgacha tejam ko'rinaqa. Rastrata bu narsaga tikib kuysa, kuyganmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Mana nabarot, opit. Nabarot, opit uchun aytaman, ko'rding kuydi. Necha marta kuyganmi xabar. Mana men shu yerda bir fursat bo'lganda ham balkim aytsa u aytadim aytmaydi, ko'p adashga qiyamman, men qo'llab-quvvatlayman, chunki adam rahmatli, men shuni qo'llab-quvvatladi. Mana bir feedback beraman. Adam ham bundoq qilmoqchiman, nima bo'ladi. Bilmasam, men maslahat beraman, mana men bilmagan, sen so'rayotgan temada do'stlarim bor. Ular bilan aytaman, men siz temangiz bo'yicha so'rayapti, bir maslahat bering o'g'limga desam, xursand bo'ladi. Shunaqa. Davom etamiz. Endi bu yerda mana garderobni kirayotgan bu yerda Xojonani, onamizni spannilari kelganda ota-onangizga to'rtta uka, singil, hammani xona boradi, hammani uyda mashg'ul uy bor deyman. Kimlar hozir eng ko'p baxtli aka-ukalarning ichida Husan akam. Ular bilan. Ular bilan ko'p turishadi. Ha, ota-xola poytaxt o'shida o'qigan Husan akam. Hadi. Oldin men bilan turishardi, hovlida edik. Keyin men bu yoqqa ko'chdim, Husan hovliga o'tdi. Husanniki borib ko'proq. Bu yerda onaxon tark. Bu yerda ko'rsa bo'ladi, endi prosta o'rnak bo'lsa, yoshdagi ham shuna ota-onaga. Endi bu yerda sal maroq. Panda, panda yotibdi. Bu yerda Kamron Xojona kelmaganlarda foydalanib turadi. Va kichkina o'g'lim. Endi butlada nima? Qishki, qishki san nimalar, kiyimlar, garderob. Garderob bo'tam. Oho. Hamma kiyimlar kladovkalar, boshqa narsalar, dazmolxona. Bu yerda kiriyadigan xona bo'lsa, bu yerda dazmolxona, chimadan, memadan. Qishki yozib. Uy ishchilari bormi? Bor, bor. Kim shupamoshni yordamchi? Uyga qarab, supurib, sidirib nima qilib turishadi, dazmollarga boshqalarga. Biz endi oilamiz bilan pilla biznesda birlar biz uchun ular boshqaradilar. Baribir uyiga har doim kelganda nima qilishadi? Farzandlar o'qishadi, qizimiz o'qiydi, o'g'limiz o'qiydi. Shuncha postoyan uyga qaraydigan odam. Hatto o'qishadi Toshkentdanmi yo'q? Ha, yo'q. Toshkentda Westminsterda qizim o'qiydi, bolalar maktabda o'qishadi. Xususiy maktabda. Yaxshi joylarda. Sizni fikringiz bo'yicha shu bolalarni o'sha oliy ma'lumotiga pulay almashtirish maktabiga. Bu investitsiya. Mana bu siz hozir endi mana ko'p dunyo qarashlarida gap farqi bor. Ko'p aytasiz, buncha pul ketgan, buncha pul ketgan. Adam rahmatli ham men yaqinda ham shu Instagramlarda qo'yganda bunga ketgan pullarim rasxod sizlarga ketgan investitsiya deb aytardilar. Bolalarimizga tikkanimiz aslida investitsiya. Assalomu alaykum. Keling. Turing. Ha, keniz ken. Yaxshi biznesmen bor shu yerda O'zbekistonda bu ham takoy katta milliardli biznesmen. U aytgan, meni bolalarim bu meni Bitcoinim. Ertaga million dollar turadi mashinada. Shunaqa shunaqa. Bizaga ham adam rahmatli shunaqadirlar. Mana Kamron kichkina o'g'lim, keniz. Lekin kras kelishdi qizim, o'g'lim. Uyingizni ko'rsatasizmi deb millionlab odamlar hozir so'rayapti. Qizni ko'rsatsam bo'ladi? Kiramiz yo'q, kirib aylanib. Mayli, kelaylik qani. Bismillah. Mana
Do'stlar, bizlar Husanakani uylariga yana mehmonga keldik. Bu safar mana solnichni quyosh energiyalarini razborni qilishga Elmurod aka bilan mana Elmurod aka shu solnichni panellarni qo'yib berdilar. Get Green Energy kompaniyasi asoschisi. Agar sizlarga elektropanelli akkumulyatorlar kerak bo'lsa, shularga murojaat qilish kerak. Husan aka, necha pul tejab beryapti endi? Nimaga endi qo'yishga ahd qildingiz buni uyga? Xo'p, Jahongir, ikkita sabab bo'yicha quyosh panel qo'yishini niyat qildik. Avvalambor tekshirib ko'ramiz. Birinchisi, oldimizda qish turibdi. O'tgan yil Toshkent bo'lishidan qat'iy nazar, chiroqlar hatto mana shu gulinkada ham ketdi. Ketganda uyda mehmon bor, qariyalar bor, navaralar bor. Bu baribir noqulaylik tuzadi, o'shaning chiqishga tayyorgarlik. Ikkinchisi, noyabr oyidan tariflar ikki barobarga oshadi, 1000 dan oshiq ishlatilgan. Bizning xonadonda hovli bo'lgani uchun aniq har doim 1000 dan oshiq kilovat ketadi va hozir biz qo'ygan kvadratura o'sha to'kimizni ikki barobar tejaydi. Ikki barobar kamaytirib beradi. Ya'ni qo'shimcha ma'lumotdan qo'yasizlar. Xolosa. Xonadonlarga premium klassdagi quyosh stansiyalarini o'rnatyapmiz va 10 yil kafolat va servis xizmatini ham ko'rsatiladi. Do'stlar, shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Elmurodga murojaat qilinglar. Husan aka ham mana rekomendatsiya qilib o'zlariga ham qo'yibdilar. Eng qiziq savol, bizi shahar o'rtasida bizi nima mahalla edi bo'ldi? Bu mana shu Abdulla Qahhor mahalla Glinka deydi odamlar. Glinka. Yo Felichda, Yakasaroy to'yxona atroflari. Hop, shahar sentrida oddiq ketganda. Shahar sentrida hovli qurib qo'yibsiz. Oddiy hovli endi. Taxminan bu million dollardan ortiq turadi hozirgi sotiladigan narxi. Bilmayman, bir bozor qo'yib ko'rsak, siz aytasiz. Bozor qiyin joy yo, mana diktda obyelyani ko'rsatib yuborishimiz mumkin. Xo'p. Sizga necha pulga tushgan? Men yerni 2014-yil oxirida oldim. 5 sotuv yer. Ama to'g'ri adam institutda o'qiganlarda 2 sotuvlik hovlilari bo'lgan ekan. Yer qarab yurganimda dada mana shu yerda yaxshi yer yoqdi. Mana bitta uy bo'lardi. Ha, u yog'i Vremyanka nimalar bo'lardi? Yoqdi desam, "Ye, zo'r joy bo'lam, mana shu yerda men yashaganman 40 yil oldin" dedilar. Endi duo qilsangiz shu yerda olaman dedim. Savdolashib, adashmasam 130 ming dollarlarga 5 sotuv yer tushgan edi. Bu degani bir 26 minglardan sotuvga tushgan edi. 2014-yil oxiri, 2015-yillarni gapi bu. Mana 8 yil bo'ldimi? Shunaqa. Hozir sotuvni o'zi necha pul turadi taxminan? Endi mana oxirgi 2 yilda Toshkentda yerlar qimmatlashdi. Mana shu to'g'ridagi 4 sotuv yer ham hozir 400 ming dollar bo'lsa kerak. 400 ming dollar yerini o'ziga so'rashyapti. Qo'y. Endi bu shaharda yer qimmatlashdi-ku. Bu yer ro'b o'tdi, mana shuni qurdingiz. Mana endi 5 sotuv yer, demak agar shu yer shunaqa bo'lsa, demak yer qolgani endi qurganingiz. Rahmatingiz. Ya'ni o'ldim deganda 500 ming o'yib tikdingiz, bu yog'iga uje tug'ib berdi bu ham. Bu ham biznes bo'ldi. Endi o'zimizga sotishga deb qurmadik-a, o'zimizga deb qurdik-a. Buning ustiga ikkinchi hovlilari qurilyapti. Savolim tug'iladi, ikkinchi hovlini nima qilasiz? Ayyo, endi bu joylar snosga tushadi degan narsani bilgan edim-da. Mana mana bo'tlar bilgan bo'lsangiz, yo'lli boylari domli bordi. Zamon uchastkamdan zo'r uchastkalar bordi. Buzildi. Buzildimi? Men game planni ko'rganda 2030-yilda bu yog'i ham buziladi degan signal olganman-da. O'sha payt quraymi, qurmaymi? Xudo qancha umr bersa, 10 yil bo'lsa ham shu yerda yashaymiz. Adam rahmatli shu yerda yashadilar, ko'p mehmon keldi. Shuning uchun 10 yil bo'lsa ham yashasak, qolgani buzilsa ham baribir pul berib buzadi-yu, bepulga buzmaydi-ku degan niyatda, yana har ehtimolga qarshi buzilmaydigan joydan bir imorat quryapmiz aka-ukalar. Bo'ldi. Ko'raylik unda bu uyni. Keling, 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 xush kelibsizlar. Tanıştırsayız. Hop, bitti bana maşine koyadigan joylarımız var. İkide maşine ketadi. Maşineden ne? Bitti Trailblazer mi şimdi? Yo, yo, uyda ayolumun özünün maşinesi var. Ne maşine? 12 ML. ML ha, Mercedes. Oğlum mi ki bana geçer? Ama ya ayollarıyla Mercedes diyorlar da sıra Trailblazer diyorlar da şunu çöpüyor. Yok, ayollar. Bize de ayollar uyda iPhone işletedi. Bize Hasan Gamble'le Samsung işletemiz. Şunun için Mercedes iPhone bulu kalsın. Trailblazer Samsung bulu kalsın. Birge bar bitti, birge. Xo'p, ikkita mashina shu chiqadi. Ayolim, keyin o'g'limniki, bevaydi. Meniki. O'g'lingizdan. Ha, qizimniki, mali bu, chiqarib. Hammasini o'zining mashinasi bor. Bu yerda Hasan akani ko'rib. Mana bu yerda Hasan aka ham o'tiradigan. Yana bir o'rinsiz. Mana oilaviy o'tiradigan yaxshi joyimiz. Keling, mana shu yerda ham juda bir bizani oilamizga bir kunduzi, kechqurun. Xolizda payz bor, chunki otam xolda. Otamni ko'rgani kelganda mana shu yerda Pepsi'larni bijillatib o'tiramiz. Shunaqa bu ham bu yerda o'tiramiz, ham mana bu yerda ham. Uyi prosta aylanib chiqinglar. Ha, ha, bu yerda ham mana juda yaxshi chiroyli o'tiradigan joyimiz bor. Endi kechqurun kelsangiz, bu yerda hali balkim fragment olishga imkon bo'ladi. Bu yerda mana kachelimiz bor. Ertalab nonushtaga zo'r bu yoqda. Shu oilaviy o'tirish. Ha, oilaviy nonushta qilib, mana shu yerda choy ichiladi. Bu yerda mana hali Svidim na more deb tepadan
Çırağlı balkon işçilerden nemele var. Şunaqa, endi hovli. Rahmatli. Dadamız. O'zingizam sizlar yashirgan-a, ota-onangiz. Shuttilar, onamlar shu yerda yashaydilar. Nimaga aynan sizlar o'tingiz? Yashash talashgan. Bizlarning hamma o'g'illar uyida ota-onamizning uylari bor. Har bir o'g'illar uyida. Mana uyimda ham, aka-ukalarimiz uyida ham. Hammamizning uyimizda ularni alohida o'zlarini. Mana shu birinchi etaj ota-onamizning territoriyalari. Mana bu yerda endi adam onamlarning xonalari, bu yerda kabinetlari bo'lardi, mana shu yerda ochaman endi bu yoqda. Onun spalnalari bezovta qilmaymiz. Bu yerda dadamizni shu kabinetlari edi. O'zlarini shu o'tiradi. Mana bu yerda kadrlar olib qo'ysanglar bo'ladi, dadam rahmatli. Mana shu yerda o'tirib, polni kompyuterni nima oxirgisi chiqsa yangisini olardilar. iPhone, Samsung shu har yarim yilda yangi iPhone, yangi Samsung chiqadi-yu. Zamondan qolmasdilar. Bizadan zo'r bilardilar. YouTube'da bizadan zo'r bilardilar. Bolaman, mana shu bor, audio disk nimalar, mana shu hozir men sizga ko'rsataman. Moskvaga har borganlarda 2000-2000 dollarga audio knigalar olib kelardilar. Oho, eshitib o'tirdilar. Mana shuni olib hammamizga yozib berardilar. Ko'rasizmi buni? Rahmatli adangiz o'zlari ham biznesman bo'lganlar. Ha, bu oilaviy biznes dadamiz birga boshlagan. Biz start berganda shu ham. Ha, unda dadamiz bizga tegi bo'lganlar, biz shogird bo'lganmiz. Hisob 4 ta biznesman farzandi tarbiya qildi. Har oy mana shu olib kelib kompyuterlarda yozib 4 ta o'g'ilga bilasizlarmi, kompyuterda hali bilmayman qanaqadir kopiyalar qilib beradi. Mana shu yerda ham bor, ko'rasizmi? Shunda olardilar. Hasan Husan Stack. Uchinchi slava angliski, Eurotalk. Aslida kopiya qilib berardilar. Mana senga, mana Husanga, mana mashinada bo'sh yurmanglar, eshitib yuringlar. O'zlari shuni qilishi bilardi. Mana hammasi, men bilmayman qanaqa qilardilar. Men hali ham bilmayman ko'chirishni. Hamma audio knigalarni yozib, rollari katta ekanda endi baribir. Senga ilmda mana shuni ko'rasizmi? Mana shu hammasi dadamdan qolgan, nima? Katta haligi mana Uroki marketing, Uroki 27 28 29 palonchi. Mana shuni ol, eşit. O'zlari ham juda ham biznesga qiziqqan odamlarman deyman, rivojlanishga, men brand raisi. Mana shu yerda hammasi audio kinigalar, mana shu hammasi audio kinigalar, mana shularni olsangiz. Deb smertni grexov marketing, franchising, qarang, uhu. Qachon nech pulni olganlargacha bor, mana 19 dollar. Да. 19 dollar, zapretni marketing, divinatsiya lavushing menejer, rishino buni hammasi. Mana shu hammasi audio knigalar. Mana shu hammasi audio video knigalar. Ular nima qo'yib qo'yib o'tirardim? Olinglar eshitinglar. Olinglar eshitinglar. O'zlaringiz eshitinglar. Mana hammasi audio video knigalar. O'zlaringiz eshitardilar? Da. O'zlari eshitardilar, bizga yozib beradilar. Mana bu o'zlariga. Mana shu hozirgi siz ko'rayotgan shkoldan tagida ilmda. Bu bor bibliotekalarini balkim 10 dan bir o'g'il rosa katta bibliotekalar bo'lardi. O Sayyuzdan boshlab O'zbekiston ensiklopediyasi, Sovet ensiklopediyasi, Leninni nimasidan, keyin Semirni bibliotek, keyin o'sha audio videolar. Hozir bular ham o'sha kechagi kun bo'lib qoldi, o'sha mashinada disk yo'q. Disk yo'q, ne? Lekin bular hammasi fleshkaga ham, boshqasiga ham yozib ol, eshit, ol, eshit. O'zlari sizlarga beradi. Ham o'zlari, ham shaytonman. Mana shu ilm bu yerda. Oyizlar. Ha, onamlar bu yerda. Bu yerda mana endi ularni xonalari, o'zlarining sharoitlari alohida. Mana lekin Italiya qo'yibsiz, to'g'ri? Zal. Ha, bitta shu lustra qoldi. Rim bo'pti. Tepada bitta chiroyli bitta. Ko'rdingizmi? Hali. Dahshat ko'rdim. O'sha lustra olib bersangiz, yaxshi bo'ladi. Mana beraman, birinchi marta endi. Indirayotgan odam bular so'rayapti, mana kichkinagina, skromligini unaqa haligi shikarn emas, oddiy zalimiz. Bolalarim darsini qilishi mumkin, yoki kecha endi mehmon kutilgan edi. Bo'pti mana shu. İyi bu, hatta... Mebeli kattı ki endi İtalya ama. Yok de, mebelim hatta 10 yıl aldın, doğumluğa alken mebelim yap ki gelme, korası mı? Keneyiz itadı, kaçan yenge mebelim verasın? Kıyın, şanışım kıyın. Şanasın, bana bana, ben sizi korsatam bana. Kor geldi itadı, o değil mebelim ama. De? Haa. Mahmut Tukuk'un ya, sen nispeten yaşlı olan mebeli buluşu mümkün. İyi, assalamu aleyküm. Yaxshi bo'lsin. Qaraysiz, yaxshimisiz? Tuzimiz. Shu kuxna. Chuq, oilaviy katta kuxnalar yaxshi ko'rayotgansizlar. Hasanikida ham katta kuxna. Ya, zo'r. Eng asosiy narsa shu yerda bo'ladi, maza qilib. Ovqatlanadigan joy. Mana shunday. Ularda ham xuddi shunaqa stoyka. Bu o'g'illaringiz-a? Bu mana ulug'bek katta o'g'lim, o'sha Angliyada o'qigan o'g'lim mana shu. Kuyovim ulug'bek o'g'lim. Ha, shunaqa. Endi xudo xohlasa. Ular nima bilan shug'ullanyaptilar? Bu
Edoon degan platformamiz bor. Hozir EdTech platforma. O'sha Angliyada o'qiyotgan paytda endi o'ylantiramiz. Abdullaning o'ylantiramiz deydi-ku. Kelin qidiryapsan? Ha, kelin qidiryapmiz. Bo'ldi, kelin qidirsanglar Husan akaning Instagramiga yozing. Yuboringlar. Siz tanlaysizmi yoki kim tanlaydi? Endi biz lead beramiz, tanlaydigan baribir yoshlarda, birorlar yashaydi. Yaxshi, xudo xolisa. Allohdan so'raymiz, yaxshi insonlar bilan xudo bo'linglar, yaxshi kelinlar kelsin deb. Mana shu kuxniyamiz, mana bu yerda. Nima bu? Bilmadim, xalajinikmi? Shunday xalajinik. Oo, Husan ham saydi xalajinlarda nima? Sut, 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 sut. Sut, kefir, bu yog'i, tvorog, tuxum. Ya, oddiy naqa qizil ekran, qora ekran yo'q. Vay, bugun bekitib qo'yibsizlar endi. Bizga kelishimiz. Buni sizga aytganmi? Ha. Bu yoqda hammi? Oho, mevali. Shokoladlarni oddiylar emas, endi. Hamyon bor edi endi. Hamyon bo'lib, mana shunaqa. Qaysi? Jaskromni emasmi? Prinsipi. Bunda bo'lsa kerak, lekin. Hammasi takoy. Matino. Nasa hech qilib bir narsa yaxshi chiroyli mehmonlar keladigan bo'lsa kerak endi. Shunaqa. Xo'p. Kuxna shu endi. Dalsha. Har shuni men tepaga olib chiqaymi? O'zi tepaga olib chiqmang, endi kelingiz. Mayli endi urushib beraman. Hazirniki bemalol yurdilar вообще. Muammo yo'qdir. Faqat endi kim hojatxonalarga kirmadingiz? Spalni zonalargacha. Ha, ko'rsatdilar. Endi udobno. Nimaga? Mayli, keldim. Mana bu xol. O, ikkinchi etaj juda mana qiziqroq boshlanyapti. Ikkinchi etaj spalni zonalar bizada. Mana past ko'rgan bo'lsiz, kuxna, mehmonxona va roditelskiy. Nima? Mana bu yoqadigan joy, o'y bolalar choyga tushinglar deb shu yerdan onam bilan chaqirardi. Pastani? Ha, pastdan. Choyga tushinglar. Mehmon keladi bizanikida. Mehmon keldisa shunda nima bo'ladi? Bu yerda endi 4 ta spalni bor. Ha. Bu kimniki? Bu kichkina o'g'limizniki. Hozir ko'rganmi? Yo'q, katta o'g'il. Katta o'g'il. Kichkina o'g'illik. Kichkina o'g'il. Hamanda o'zining kabineti bor, kompyuter. Asadbek o'g'limizniki. Orzuli Seriozniy Ferrari. Ha, mana hali yetdizmi mashinalar. Endi bular mashinalarni shular olishsa kerak endi. Kichkina o'g'lingiz necha yosh? Hozir 15 ga kirdi. Ha. Bu kichkinaligida edi. Hozir bu ochiq gasivoy spalni vazifasini bajaryapti. Bucha. Bu endi mana o'zimning spalni. Siz spalingiz, ha? Bu hojatxona adelni. Ha, da, da. Shu to'yiz xonangiz. Oo. Nimamiz bor? Spalimiz. Menga yoqadigan joy mana bitta balkonchikimiz bor. Bu mana yaxshi tanishimiz. Qizingizmi? Ha. Shunaqa. Ha, balkonchikingiz ham bor. Balkon mana menga. O'zingizga yomon qilib qo'yibsizlar-ku, ha? Shu yerdan yaxshi joy. Ha, yaxshi vid. Ha, vidlar ham seriozni. Rim qilibsiz-da, kichkina aytaman, mana balkondan chiqib xalqim. Karantinda mana shu yerda yashaganman-da, shu mazza qilib ko'chaga chiqilmaganda, mana shu kitob o'qib, audio video knigalarni har xil onlayn kurslarni shu yerda o'qiganmiz. Zo'r. Bu qiziq joyi yo'qmi? Ana nagradalaringiz bilan ham sizlarning ularingiz bilan. Biz unaqacha nagrada olishga. Qasanikida ham yo'q ekan unaqa. Biz nagrada olishga qiziqmas ekanmiz. Nimaga qiziqasiz siz mana? Biz ishlaymiz, hammani o'zini og'irib ketganda kayfi bor, hobbisi bor. Saunaga qiziqamiz, pastda sauna bor, xolisiz. Ha? Garderobchi bormi garderob? Bor endi garderob endi bitta kenez. Kimga qiziqasiz deyshti? Yo'q, keyin qiziqmayman-ku sal. Birov kiraydi endi. Mana bu tarif vesilkada kiyimlarim. Endi siz taraf kimda mani ko'raydi sizga? Nima brenddan yaxshi ko'rasiz endi? Boss. Bossmi? Ha? Hammasi bossmi? Yo'q, hammasi emas, bir xillari. Mana bu mana shu bossmi? Yo, bunisimi? Ko'proq boss bo'lsa kerak mana. Ha. A soatlarchi, soat, remen, oyoq kiyim. Yo'q, anaqa. Qiziqishingiz yo'qmi umuman? Perfeksionistsiz-ku. Yo'q, yo'q, chi anaqa qiziqmaydi. Bir Facebookda postingizni ko'rdim. Oldin anu versiyasi kattaroqmida deyman, bitta marafon berib, ozib tashab oldik. Hozir yana yig'ib oldik. Necha kilo tashladingiz? Hamda bir 6 kilo tashladik. Hozir yana bir chet elga borsak 2 kilo yig'ib kelamiz. Bu katta o'g'lingiz xonasi. Ha, mana eshitib o'tirib. Bu mana katta o'g'limni xonasi edi, endi hozir ukasi bu yon olgan. Bitta qizimizni xonasini kelin kuyovga deb Ulug'bekka beramiz. Endi hozir Asadbekni yotgan nomingizlar. Asadbek shokdi. Bu hozir Asadbekni joyi. Bu nimaga Unity programmeringa qiziqadi. Endi kompyuterni. Zo'r, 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 zo'r. Do'stlar, biz Samarqandimiz. Bu Feruzbek. Feruzbek, siz bitta ham videomiz barimcha o'tmaydi. Samarqandda Uranus filialini yangisini ochibdi. O'shani aylanishga keldik. Tabriklayman. Rahmat katta. Aylanib chiqamizmi? Ketdi, yur. Ketdi. Biz hozir holda turibmiz. Bu yerda reception, bu yerda birinchi o'quv xonamiz, bu yerda ikkinchisi. Bu ikkita joy meeting room.
direktörski bolda o'tiradi. Mehmonxona kassa, bank tegikasi. Shunaqa soqqal ishlab bo'lgandan keyin bu yerda xodimlarimiz o'tirishadi. Ish mana shu yerda bo'ladi. Do'stga kirishimizdan oldin bu boyota Qo'qonda ham o'zini kabineti bor, Toshkentda ham, endi Samarqandda ham o'zini shaxsiy kabinetida qilib qo'yibdi, sensorni ruchkalar bilan. Bu direktorski, bu yerda serverimiz turadi, asosan katta-katta ishlar shu yerda hal bo'ladi. Nech pul tikding bu filialga? 85 ming atrofida ketdi, smeta bo'yicha. Qanchada oxlanaman deb o'ylaysan? 1-2 yil bo'lsa kerak endi, xudo xolosa. Hozir bu yerda dars ketmoqda, dars jarayonini ko'rasan hozir. Buzib kiramiz. Buzib kiramiz xudo. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Yana bir bor so'rab qo'yamiz, ko'chadan yig'ib kelishmadimi? Darsa yaxshi ketmoqdami? Kuchlimi haqiqatan ham metodologiyasi? Feruz, bizdan kelgan odamlarga necha pul qilib berasan bu o'qish endi? Samarqand filiali uchun 10 million so'm chegirma. 10 million so'm realdan. Real hazilda ekan. Yo'q, sani nomingdan kelganlarga общий summadan 10 million minus qilinadi. Bir oy ichida shu aksiya davom etadi. Shu yerga bemalol o'qisa bo'ladi. Da, da. Bo'ldi, ishlaringga rivoj, do'stlar. Katta rahmat. Endi sekretni xonaga olib ketyapsizmi? Yo'q, sekret emas. Nimani yaxshi ko'rasiz deysiz? Men Savnani yaxshi ko'raman. Ha, biz endi adam rahmatli, ko'p mana shu savna qilib, sovg'atlarni olardik. Men rus banyasini yaxshi ko'raman. Ha, ham ruski, finski, ham turetski. Ham endi. Oo, bo'tdi. Kerakmi? Basincha. Bo'tdi, aytomana sekretni xona bu. Nimani yaxshi ko'rasiz? Mana shuni yaxshi ko'raman. Mazza, mana shu cho'milar. Ishda sal beli og'risa, shunda savna, mana issiqqina savna. Xonada, endi kecha mana kecha savna qilingan narsalar ham turibdi. Shuni olib, bitta suvga sakriz kontrastni yonini. Bu yerda mana turetski hammam. Mana bizga yaxshi ko'radigan narsa shu. Mana ham yaxshi ko'raman, gap yo'q. Ko'radingizmi mashinani? Bunisi mana mana shu kiyim emas, bizaniki. Hamma anu miyadagini chiqarib oladi. Hammasi shu yerda. Mana bitta. Bu yerda do'stlar bilan yig'ilib massajni yaxshi ko'ramiz, massajist chaqiramiz Hasan aka bilan. Tushunishim bo'yicha siz ko'proq o'sha sog'lig'ingizga o'zingizga qarab yurasiz Hasan aka qaraganda. Qarashimiz kerak-a, qaramasak bo'lmaydi endi. Mana haftada kamida 1-2 marta massajist chaqiramiz, uyga kelib, mana Hasan aka bir massaj qiladi. Charchaymiz-a, emotsional nimasi. Bilaman, tushunaman. Massaj, sauna, basseyn. O'zingizni yaxshi ko'rganingizda mani fikrim bo'yicha ayb joyi yo'q, bizda o'zbekchilikda ko'p biznes bo'ladi. Hali nimalardir so'radingiz, men bilib balkim to'g'ri kelishi mumkin chet elga borganda. Endi biz Hasan aka bilan yana nimani yaxshi ko'rasiz desangiz, chet elga borishni yaxshi ko'ramiz. Men bir 55 tacha davlatda bo'lganman. Oho. Endi bu yerda ko'p emas. Boshida qiziqib nimalardir olib kelinardi. Barselonada ham bo'ldingizmi? Ha, hammasida ko'pida bo'lgan. Qat eng yoqdi sizga? Qayerga borib dam olib kelinglar? Ha, endi dam oladigan shaharlar bor. Aylanadigan joylar bor. Davlat nuqtai nazaridan Yaponiya menga yoqqan. Yoqdimi? O, Yaponiya orzu borish. Dahshatdan 5 marta borganman. Yaponiya zo'r. Dam olish Maldivda, Seychelda, Bali, u joylarda ko'p. Hayotda bilar ekansiz. Yo'q, mana. Men bir yilda o'tgan yilda o'zi 12 ta 13 ta davlatda bo'lib keldim. Serioz? Ha, chet elga borish ko'ramiz. Zo'r. Mana kichkina o'g'lim bor-ku, Asadbek. Mana 15 ga kirdi, 15 ta davlatda bo'ldi. Adam rahmatli kichkinaligimizdan endi 800 bo'lardi. Novosibirskga borsalar bittamiz og'alardilar, Moskvaga borsalar, boshqalarimiz og'alardi, O'rta Osiyoga borsalar. O'sha kichkinaligidan chet elga borganda qanaqadir mehr paydo bo'lganda. Hozir mana har yil o'zimiz boramiz, albatta kamida 2 marta oila. Endi farzandlar kattalari katta bo'ldi, kichkinamiz. O'tgan yil o'zi bir borganda 5-6 davlatga Yevropaga olib borib keldik. Joyiga qattiq savollar ochdingizlar ekan. Hasan aka ham javob beradilar. Oyiga taxminan mana shu oilani поддерживать qilib turish uchun, yashash uchun necha pul xarajat qilasiz? Nima 5 ming ketsa kerak. Nimaga 5 ming? Xo'p, kattaroq qazanadigan, ularda ko'proq aytdilar. Общий? Yana 50 million ketib qolsa kerak endi bolalarimni. Qo'l quruq kontrakt byudjet, bu narsalarni. Qo'l quruq yilga 15 ming, 20 ming. Oygami? Acha uncha ketmasa kerak. 15 ming 20 ming katta pul. Endi balkim chet ellarni qo'shib stabilizationni olsangiz, bo'lsa bordir. To есть sal ko'proq pul topsak nima qilamiz? Bir o'zimizga. O'zi baxtli bo'lish uchun qancha pul kerak deb o'ylaysiz sizning fikringiz? Baxtli bo'lish uchun sizga yetarlidan ozgina ko'p bo'lsa bo'ldi. Yetarlini me'yori hammaniki har xil. Kimgadir 1000 dollar yetadi. Masalan, bizani ro'zg'orimiz sal katta. Ota hovli keldi ketdi ko'p. Bolalarim kontrakti bor, mana hozir kichkina o'g'lim British schoolda o'qiydi. Eng qimmat zatratam hozir o'g'limni maktabi menda bu yil.
Çünkü kattalarım üniversitelerini bitirip oldu. Mesela British School'a bir tane iki yıl gibi bir yerde bir adı gerek bu sefer. Doğru, en kımal mektubu adamım. Lekin bu benim için üniversitede karıyım, balık ettim karıyım. Asosiy byudjetimiz şu, en katta byudjetimiz benim için çetelge varıp kelganimizda sal katta razıdı. Hol quruq işletseyiz, belki 10 minge varıp kalar endi. Çünkü neç kişi varışımız gibi bağlı değil mi? 3 kişi varsa bir denerse. Mesela onamla bile, numaralıge, büyük bir başka çetelge boramız. Valla bilen barınız, o da belki 5 kişi de sal kopra pul keder. İşotten o hırgı sual, pul bak top geledi mi? Pul bak top geledi mi? Halbuki luç bit bagatım işçiliyim, çim bedim in işçiliyim mi? Bir nesi dike makal vardı. Yani yo pul bak top gemiydiyse yalan yaparımız. Pul bosa, bu vasite sıfatıda bize haklıgen işlerimizi kılalımız. Aileye yaxşı şarait yaratıp yaralımız. Ballarımızı yaxşı uxtalımız. Yengi maşinlerini alıştırışke havasımız ketse, op kelalımız. Yengi maşinlerini yani maksimum kaypı bir ay. Ki bu yani o halde telefonunuz kokşuydu. Yengi iPhone 14 çıksa, 15 çıksa alış haklıydı. O halde ki bir umur, bir yılman bekliyemem demeydi. O şey muayyen, alıngan paytadaki kaypı energetikası yaxşı. Lekin ki o şey Kudu bilmiyim. Pau malçayını, benim şu, ben şu nesli deyip durgen deyip, pau malçayını neresi buladı. Pul bosa, hoklayan maksadlarınızı yarıştır olasın. Bu, vasite. Pulan vasite, biznesen vasite. Top geledi mi pul? Elbette top geledi. Top geledi. Top gibi insem yoğun yaparken bana. Pul bosa, yaşkı. Pul bosa, yaşkı hadiyeli kıl olasın. Ona izge, farzan izge, ayol izge. Tak işte, yaşkı pul topu ile. Hala, hobbilerini soğradıyız, bize kışta bir yaxşı sport var, nispeten kımmet sport olsa gerek. Snowboard, lıcı uçuş yaxşı koyarız. Siz mi fakat yuvaç uçuyorsunuz? Bizden hemen öyle bir. Ayollarım hem, ballarım hem, akükkelerim hem. Mahmut'a bana düşünün için bu uçuşun hücreniz durdu. Ben şimdi işte, az yine bu kladovki kona, etibarkı mesele, demesi ki. Peki bana Mahmut'a koyarız, 1, 2, 3, 4 da snowboard durdu. Kımmet mi bu? Şimdi kımmet bu, bilmiyorum. 1000 dolardan olsa gerek. Hem bana ki bitti o günde şuna Trailblazer ne kadar dediniz mi? Şahit olmam bu tokka çıkartıyor mu? Tokka çıkartıyor mu? Bu oldu ben şu tokka çıkartıyor demek. Şimdi bildim mi? Yani çünkü numaralarım vardı. Tepesi ki snowboardla 4 snowboard koyamız. Ben anlattım. Ballarım, ayollarım, lijeler var. Ayollarım, kızımla lijesi var. Lijelerim. Sen oynarken ben kodda inizmiyorum. Var yine bas koyuruz. İşte ben az galizim de var yine çay içeceğimiz. Bu tanım akona. Endi bu yerda bizda uyda onamlar bor, mehmon keldi ketdi bor. Uyga yordamchi olganmiz. Rusilda dama hajak edi, ularga alohida yashaydi, turganmiz. Shu yashaydi, qolib yashaydi. Sharoitlar bor, bizlar bilan birga ovqat yeyishadi. Yashaydi. Ha, shu bular uchun alohida xona. O'zlarining alohida ichkarida. Men haydovchi yo. Haydovchi yaxshi savol. Oldin kerak edi, oldin bor edi menda. Bolalarim maktab, bog'chaga olib borganimda kichkina bo'lgan. Bor edi. Bor edi, men haydovchisiz qiynalardim. Chunki yurish ko'p edi. Hozir endi ayolimda mashina bor. O'g'lingizda bor. O'g'limda bor, qizimda bor, o'zimda bor. Bitta kichkina o'g'lim 15 yosh, u ham hozir may taksi xohlagan payt chaqiradi. Unaqa boradigan joyingiz yo'q. Ishxona ham bitta 2 km. Bir oyda bilmayman. Neç kilometre yürüme? 2 mertte barıp kesem, 4 kilometre, 8 kilometre. Haydovchi ihtiyacım yoktu. Hasan Eke, bu kabinete diyor muydu? O yüzden rasmları çizdirirken soğuk ala, tam. Nagradala, birinci oran otta, ikinci oran otta. Razıkov, ne ünce münce devlet sahalarda, hakimiyetlerde, vazirliklerde, kengeşe reisi, ben az Osman hiç katı yazmıyım. Robin Sharma'nı Lider Biz titulla degen kitap bulardı. Hiç titulla gem kızıkma gereken. Farklı vizit kedi unta nagradasını, 50 tep paçotun statüsünü yazadı. Eki Wikipedia'yla da ulanadı, buladı, yazadı. Kıdırı besle, hemen bütteyem, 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 kana kadar titulum var ya ki bana geçek gündüzü. Prezident kararı çıktı, tadbirkarlı kollab, kuvvetleyeceğim. Karmam mı, kengeş mi, bir vazirliğim nasıl dedi. O neyem az olsun. Uşan gen bir katladır mı, palancı ben. Ne mege kızı kazız diyen sual, doğru vatı. Ne, ale, birlik. Niye aslı uyuyabam ne? Ondan zavuk alamış. Bize çok teklifle çöyledi. Aslında ki yok ki soğuk hazırlık ya, yok ki bu soğuk hakimlik ya. Gözüşke mi? Gözüşke bize yetenmiş, bize kızık mıyız? Öyle bir kızık mıyız? Hiç kim. Okul kelada, kandoşlada. Hemen biznes fakat. Çinovnik yok. Bu prinaz ne çiğne?
Hakikaten ha bize prosta ondan da kora koproq şu cemiyetke nizavisim platforma sıfatı kıymet beriyle, hizmet kılıyla haklıgan soha vakiller partiye boladım, hakimiyet boladım, devlet administrasyası rahbariyeti boladım, başka soha boladım. Hamasiga samimi hizmet kısa kursan boladım. No, palan joyda bunaqa chinovnik man, yo bunaqa statusga qiziqmaymiz. Yo'q man. Bo'lmasa deputat bo'lib olsangiz bo'lardi. Kerak emas. Вообще, u 2004-yilda husan aka bir harakat qilgan odamlar zachen deshki. Vot bo'lmasa hozir hazillashib aytsam necha marta taklif tushadi. Biz o'zimiz aytamiz. Bizlarni yaxshi ko'rsanglar, hurmat qilsanglar, azizlar hech qaysi hokimiyatga, hech qaysi vazirlikka ish taklif qilmanglar deymiz. Qanaqadir misolda pul babi qiziqtiradi. Yo'q. Xotubey qiziqtiradi. Ishxonada ham shu husan aka yoki bu yerda ham cho'nchakni kerak bo'lganda 5-6 bilan pulim tursa bo'ldi, qolgan pul hech qachon qiziqmaydi. Nimadir ortsa, shu bilamanki yangi selga ishlataveradi. Qilaman hali naqlab deydi. Qornim to'q bo'lsa, u yoki bir rasxodga pulim bo'lsa bo'ldi. Menda biznesda yo ayolim bilan sherikman, yo husan aka bilan sherikman. Finans ikkalasida. Menda yo'q. Aralashmaysiz. Yo'q, rezervimda men bitta husan aka. Siz bo'lishiga to'g'risiz kerasiz, to'g'ri? Men to'g'risiz. Men real ijodkor insonman. Uydagi yoki xonadagi hammadagi videolar meniki. Kreativ. Bu full rasporlanishi, menejmenti, planning boshqalari. Pulni gapiradigan bo'lsangiz, сразу joyga savol. Birinchi million dollar. Necha yoshda ishlangan? Endi birinchi million dollar как такого pul sifatida hech kimda bo'lmagan deb bilaman. Balki sostayam qaysidir paytda 1 million dollarlik etapdan o'tdi desa, biznesda o'tgan bo'lishi mumkin. Islomiyman 2000-yildir, 2002-yildir. 2002-yildir. Balki 2002-yildir biznes sostayamiz bo'lganda. Podvalda 10 ming dollardan pastidan qarz bilan boshlaganmiz. Endi o'sha paytda balki sostayani bilan unchalar deb olgan binolaringiz bilan, skladskoy pozitsiyalaringiz bilan yoki boshqa narsa. Bu ani yana 2000-2005-yillar. O'sha 10 ming dollar qarz bilan 97-yilda boshlangan biznes 2000-2005-yilda 1 million dollar sostayaniga ega bo'lgan bo'lsa. Bu paytda 1 million dollar hozir 10 million dollar deb bo'lgan deb. Bo'lsa bordir, bo'lsa bor. No, odamlar sostayani 1 million deganda bir xil cho'nchagida yoki kassasida yoki shotida 1 million bor deb o'ylaydi, 1 million yo'q. 1 million aktivi bor. 1 million erishgan narsa. Hozir mana skladimizda 2 million dollarlik mol bor, olib ko'rsatdim. U ishdi. Ishlatsa tilla, ishlatmasa toshdi. Xo'p, birinchi qotdi puliz 100 ming dollar mana qo'lingizga ushlaganingiz. To'g'ri, bitta sdelkani o'zida ham 3-400 ming dollarlik sdelkalar ham qilganmiz. Nimaga ishlatgan su pulingizni bo'ldi? 1 millionni tushundi. Hali 100 ming dollar puling bo'lsa nima qilasan desa, qarzimni yopaman deydi-ku. Qolganini chizib, qolganlar poylab turadi. Biznesi egasida har doim yangi sel bo'ladi. Endi limondan nima qilmadik? Qancha pul kelishidan qat'iy nazar keyingi selga ishlatasiz. Mana hozir borganimizda qo'lini ko'rasiz, u kamida qopoqlatganda 100 so'mlik marrani 50 so'mni o'tkazamiz, yana 50 so'mlik pul kelsa o'shanga ishlatasiz. Lishni rezervni kapital sifatida ishonaveraman da ham Zafar akamda ham Murod akamda lishni ardoma bitta cho'nchilik lishni 500 ming dollar yoki 1 million dollar birovda turibdi degan narsa bitta ham chinovnik bo'lsangiz yo'q bu yerdan lotereyada yutib olgan bo'lmasangiz uni nimaga ishlatish bilmasangiz ha biznes egasi borki har doim u yoki bu narsaga boshlab qo'ygan ishiga yana tikadigan pul kelsa bunga ishlataman deydi. Shuning uchun как такого biznesda lishni rezervni pul turibdi degan odam 10tadan 9tasida bo'lmasa kerak. Xarasho, mana pullar temasini yopish uchun oxirgi savolim pul bo'yicha baribir pul kerak-da, sizga yoqadimi, yoqmaydimi? Kerak pul. Farzandingiz bor, oilangiz bor, bu uyni o'zining kommunal to'lovlari bor, biznes. Turishingiz, yeb-ichingiz. Oyiga shu oilani sajerjayt qilish uchun maktablar bilan qancha sarflaysiz? Endi turishi kamda shu 10000, 20000 dollar turishimizda endi aroyimiz. 10000, 20000 dollar. Bu rasxod. Ha, endi maktab deysiz, yemchasiz, obyezatni sola bor. Mana bitta biznesmandan so'raganimda 500 dollarga oyiga yashayman dedi. Molodes. Molodes. Sen bolalarimiz maktabini naqa qilmadi. Endi Mamasaidovlar oilasiga kelsak, mani fikrim bo'yicha O'zbekistonning eng boy oilalaridan biri. Demas. Deb o'ylaysiz. Yo, biri. Ko'p unaqa oilalar. Biri. Misol uchun Amerikada o'sha Rockefellerlar, Rothschildlar bo'lsa, bizda Mamasaidovlar. Endi sizni tarqiningizda azizlar, biz kamtar insonmiz, anaqacha boy oila deya olmaymiz. Biz ichimizda men tanigan, siz bizdan kamtar bo'lgan, bizdan 100 barobar sostayansiz katta odamlarni bilaman. Yo, men ham bilaman. Shuning uchun biri deyapman, oilani biri. Yo, men tanigan atrofdagi insonlarni 100 ta men o'zim hurmat qilgan, akrojeni qilgan odamni 100 tadan balki top 90 taligiga ham kirmasam kerak deyman-da.
kimga nisbatan, prosta kim atrofida yuramiz. Kim atrofida yuramiz. To'g'ri, Alloh aziz qilgan, hurmat qilishadigan oilalardan biri desak to'g'ri bo'ladi. Boy oila desak nokamtarlik bo'ladi. Bizani qaysidir, bizani insonlarga bo'lgan samimiy munosabatimiz uchun ko'proq e'tibor qilishadi, hurmat qilishadi. Boshqa jihatimiz uchun, pulimiz uchun emas, insonlarga, jamiyatga, davlatga xizmat qila olgan oila sifatida hurmat qilishadi. Hasan aka, bu gapingiz to'g'ri. Lekin ba'zi mablag' tarafdan eng boy oilalardan biri bu meni fikrim, sizning fikringiz emas, men fikrimmi? Biri, endi Mama Saidov oilasiga kelsak, 4 ta aka-uka, Ikrom aka, Hasan aka, Husan aka, Ibrohim aka, isinimiz Nasiba. Nasiba opa. Hamma har xil biznes bilan shug'ullanadi, kimdir qatidir do'lalari bor. Sizga keladigan bo'lsak, mana siz konkretni qanaqa biznes bilan shug'ullanasiz? Infactor va Dexis loyihasi mana. İkita loyiha, Infactor shu biznesmanlar bilan shug'ullanadigan, Dexis bu biznes podarkalar. Biznes podarkalar bir-biri bilan bog'liq biznes. Ya'ni boshqa biznesdagi saralashmiz. Ikrom akadan boshlasak, Ikrom aka nima bilan shug'ullanadi? Endi aslida oilaviy biznes 97-yil ota-ona boshchiligida 4 ta farzand boshlaganmiz. Hozirgi kunda oilaviy bizneslarimiz 10 dan ziyod yo'nalishi bor, 2000 ga yaqin xodim bor. Ikrom aka bosmaxona yo'nalishida bo'lganlar hozir abadlar bilan shug'ullanishadi, poligrafiya sektorida. Men ham bosmaxonaga asos solganman, kastavarga, poligrafiyaga taklifnomaga semeyni hammamiz boshlaganmiz. Biz hammamiz akukalar основатели знаменитый бренд офис маркет. Офис маркетдан boshlangan. Asosida keyin 2005-yildan keyin bizneslar bo'lingan. Akukalar alohida yo'nalish berishgan, ota-ona biznesdan chiqib ketishgan. O'sha narsaga to'g'ri keladi. Ko'proq shunaqa formatda endi Ikrom aka ham u yo'nalishda, Husan akani deyli biznesda do'lasi bor, Infactorda men bilan sherik, deylida ukamiz bilan sherik. Ikrom aka ham bosmaxona yo'nalishida bo'lganlar, hozir poligrafiyani abadlar bilan shug'ullanishadi. Özlerin edişimsizleri var, maktab bilan hossamesti bir loyiha qilganlar. En asosiy endi barakalisi ukalarimiz, kichkina ukamiz endi yo'nalishlari ko'p, bizneslari ko'p. Sinimiz bizning oilada, aynan Infactorda HR bo'lim boshlig'i bo'lib ishlaydi. Sizlar bilan birga ishlaydi. Kuyovimiz ham ukamiz bilan ishlashadi. En qizig'i, en kichkina uka sizlarning oilangizda en muvaffaqiyatli biznesmenga aylandi. To'g'rimi? Biz endi faxrlanamiz. Juda barakali. Chunki hammamiz bitta o'quvchi. Birortamiz davlat chinovnigi emasmiz. Birortamiz davlat sohasida ishlamagan. Hammamiz bitta ota-onani farzandi, bitta ota-onani sifatida katta bo'lganmiz. Alloh aziz qilgan, bir-birimizga mehrli bo'lgan, bir-birimizni qo'llab-quvvatlaydigan tarbiyani berishgan ota-onamiz. Va albatta o'quvchilarning ichida eng katta natijaga erishgan ukamiz Ibrohim. Ibrohim aka poytaxt biznes center, katta qurilishlar, undan tashqari o'sha Print.uz, Daily, Dexis aloqalari yo'q-a? Yo'q, hozir yo'q. Dexisga aloqalari yo'q, yana endi Kastik bor, Kastik bor, poytaxt bor, boshqa yo'nalishlar ko'p. Juda ham katta biznesmanga aylanib ketgan. Juda ko'p, barakali. Va ommaga umuman chiqmaydilar. Tabiati shunaqa, kamtar, yaxshi xokisar. O'sha 400 ming dollar yo'qotib qo'ydim deb ko'p intervyuda aytgansiz. Shu paytda ham Ibrohim aka sizga yordam berganlar. Albatta, shu paytda ham jigarlar, akukalar, ota-onalar, kimdir moralni, kimdir materialni, o'sha chunki bo'ldi o'sha biznesingiz chiqib ketadigan paytda. Kim deganda ukamiz ko'p yordam qilgan, ko'p patlashga qilgan. Baraka topsin. Mani fikrim bo'yicha kuchli oilasida shu bir-biringizga yordam berishingiz bilan, ya'ni shu rahmatli otangizdan boshlasak, ular sizlarga shuni tushuntirganlarmi? Qanaqa eng asosiy tarbiya berganlar? Sababi ular 4 ta biznesmenni tarbiya qildilar-da. Fenomenda bu, semeyni biznesman. Prezidentskiy akademiyada ham ilmiy ishim oilaviy biznesi iqtisodda rivojdagi o'rni bo'lgan. Unaqa Prezidentskiy akademiya tarixida oilaviy biznes iqtisodiy rivojda o'rni degan ilmiy ish haligacha O'zbekiston tarixida bo'lmagan. Va oilaviy biznesi pluslari, minuslari va jamiyatda multiplikatsiya qilishi bo'yicha ham dunyo tajribasi ham O'zbekiston tajribasini olganmiz. Albatta bu yoshlikka borib taqaladi ota-onamiz. O'sha yaxshi ma'rifatli insonlar bo'lgan, tajribali, hayotiy tajribaga ega inson, qadriyatli inson bo'lishgan. Aka-ukalarning orasida konflikt bo'lsa ham İki kişinin arasında konflikt bo'lsa, qolgan 4 kişi ya bu qo'lim ya bu qo'lim deb ularni bir isloh qilishga harakat qilganmiz. Bo'ladi. Bo'lganmi? Bo'lgan. Men bilan akam orasida, men bilan ukam orasida, akukalar orasida ham baribir juda bir pulda akukalar qanchasi tarqalib ketgan. Shunaqa kezlar bo'lgan. Bo'lmagan demaymiz. Juda bir diqqat bo'ladigan, juda ko'ngil xijil bo'ladigan holatlar bo'lgan, lekin oila bo'lgani uchun vremenni krizislar, vremenni munosabatlar krizisi o'tib ketganda kattaroq kaporati bilan kattaroq mehr bilan oilani qadriyati saqlangan bu ota-onamizni mehnati tarbiyasi. Qanday nima asosiy narsalarga o'sha o'rgatganlar?
Mana özümüz ham o'quvchilarni ichida, o'zimiz ham farzandlarni ichida bolalarim bir-bir bilan bola deydi, bir-bir bilan gap talashib qoladi, bir-birini ko'yna qilsa. Jigar, jigar, digar, digar bolam deydi. Bir kunmas, bir kun sen yiqilsang, bugun dilini xira qilgan yoping, yo kensangiz suyanadi. Yo sen o'shaligi suyanasan. Kichkina narsada yutaman deb katta narsada yutqizmagin dedilar. Adam rahmatli, oyim rahmatli shuni miyamizga qo'yardilar. Qorachorida konflikt interes bo'lganda, qorachorida nima bo'lganda ham yo'q aytib beruvdik. Kichkina narsani yutqizish evaziga katta narsani oilaviy qadriyat ushlashimiz kerak deyshardi. Shu singanki, men bilmayman bu intuitiv nurinda bo'lgan. Bu haqiqatan ham sinalgan. Ko'p oshna og'aylarim bilaman. Okasi ukasiga fursat bo'lganda yordam bermadi. Ukasi okasiga yordam berdi. Bu zamonaning zayli bilan yana oka qoqilganda, uka qarab turib qo'ldan kelib turgan paytda shundoq qarash mumkin bo'lganda qarashmagan bolalarni bilaman. Umuman yuz ko'rmasam bo'lib ketishadi, begona bo'lib ketishadi. Begona okam qilmagan ishni qildi, ukam qilmagan ishni qildi dedi. Bizda birov qilmagan ishni, alhamdulillah Xudoga shukr. Alloh o'zingga behisob shukr. Husan akam boshqacha mana ayollar mana eng yaqin do'stim, ota-onalarim, jigarlarim, bundan zo'r do'stlarim yo'q. Va bugun agar bizdan ibrat bo'ladigan shu ko'rsatuv bir kishiga bo'lsa manfaat bo'ladigan bo'lsa, jigarlarning axirligi uzoq manzilga yetib borishga sababchi bo'ladigan bir eng katta shu ko'rsatuvdan yutuq shu bo'lsa, faqat shu bizga shu bilan maqtana olamiz. Yo, men nimaga bu savolni ochaman shu rahmatli adizlar, men bir to'rtta biznesmenni tarbiyalaganlar, nimada nima sekretlar, mana o'tgan safar aytib berdingiz menga. Bitta aka-ukadan bittasi xato qildi. Mana shu bolalar hamma javob beradi. Ha, mana yoshidek, men musur to'kmadim, oyimning gapiga kirmadim. Kechqurun kel bu bugun men aytganimni qilmadi desa, hammamiz yig'ardilar, kamar bilan urardilar. Hamma yig'ardi. Hamma urardilar. Qo'pol qilgan sib qo'yardi. Keyin okam-ukam xato qilmasligiga biz bir-birimizga anaqa bo'lib qolgan. Sen hozir oyimning gaplariga kirmasang, kechqurun sen deb men kalta yemayman dedik. Bir-birimiz bir-birimizni tartibga, tarbiyaga chaqiradigan bir qanaqadir nima qiladi. O'sha yoshlikdan tarbiya qilganlarda shu sizlar hammangizlar birga javob berasizda, birga bir-biringizni poddershiksiz. Realni birimiz birimizga ko'zgu bo'lganki, bittamiz xato qilsa, kechqurun biz obizatlar bitta kamera olardilar, shunda keladi o'zi, naqa nima qilmasdilar. Hattoki institutga kirganda u yoki bu gaplarga kirmasak, yoki achchilik bo'lsa, odamdan qo'rqardik, mashinani olib qo'yardilar. Gap mashinada emas, gap tarbiyada edi. Sen mana aytganimni qilmasang, birinki bo'lmaydi, ko'zingni och bolandirdilar. Shu odamni gapirtirmaylik. Odamga nima yoqadi, nima yoqmaydi degan narsa bilan qo'rqib nima qilganmiz. Vaholanki, yaxshi otga bir qamchi, unaqa ko'p narsa qilmaganlar. Bir xil insonlarda bor, haqiqatan bolamisan bola. Bir xil insonlarning bolasi bola emas, balo bo'ladi. Allohga behisob shukr ota-onamiz. Bir ham hali ne moch nauchim, ne xoch zastavim. Bo'lmasa davay yig'ishda to'g'shiraymiz. Bir xillarni bolasi balo bo'ladi do'st, lekin bilishim bo'yicha oilada eng ishkali sizsiz. Nisbatan. Hali chochingizni oqi menman degan eng yomoni manman-da. Adamni azorqiga qarab, onamni chochini oqi bo'lishiga sababchisi bo'lgan eng yomoni men bo'lsam, siz mana odamlar xavos qilib turgan paytdagi oilaning eng yomoni iloyim shunaqa bo'lsin deydi. Hoji aka sizga o'xshab yuringlar, farzandlaringiz hammasi bir-biridan yaxshi deyishardi. Haqiqatan odamga sirdoshdim. U yoki bu qiyinchiliklarim bo'lsa, adamni hozir orqaga qarab, shu mening qaysidir muammolarim deb adamni chochlarini oqarishiga yoki bir diqqat bo'lishiga sabab bo'ldi. Aytib bering, baba, hayot o'yinda. Endi albatta ishingiz yurishmagan paytda, o'quvchilarning orasida qijil bo'lgan paytda yaxshi ko'rardim odam bilan do'stim, odamga dardimni aytaverardim-da, odam o'zlariga olardilar. Aytaman, hozir orqaga qarab bugungi tajribam, bugungi hayotimizni shu sir asrorimmi yoki otamni dilini xira qilmagan bo'lardi. Aytmaysiz. Ha, bugun mana shu narsa, chunki balkim shu oxirgi yillarda betob bo'lishlarda ham men otamga shu qiynalganimmi, dardimni aytganimni ichiga olganmikanlar deyman. Nima qiynalganingiz? Endi masalan, shu kriz paytlarimga to'g'ri kelganda, kriz bo'lgan paytimda balkim meni o'ylab diqqat bo'lib, chunki onkologiyadan o'tib ketdilar. Bu ishlasi o'zidan o'zi bo'lmaydi. O'sha rak saratoni. Ha, saratondan 2008-yil betob bo'ldilar. Sal diqqat bo'lganlarim ham. Nimaga shuncha mana imkoniyatlar bor, yordam bera olmadinglarmi? Yo'q, endi mana Germaniyaga bordik, Allohning irodasi. Sen kim bo'lishingdan qat'i nazar o'sha kech bo'ldi deyishdi, 2018. To'g'ri, gap pulda emas, bu pulda emas bu, aytaman, har yili kamida 2-3 ta 4 ta chet elda bor dam olardi. Pulda ham emas, 50 ming emas, 500 ming bersam o'sha kech qo'yganmiz, e'tibor qilmaganmiz. O'shandan keyin chekyapti nima qildi? Mana masalan, odamiz ham onkologiyadan o'tgan bo'lsa, o'zim ham mana yaqindan onkologiya bo'ldim. Mayli, Alloh umr bergan ekan. O'sha kunni eslanglar, mana o'sha kuni etishgan kuni onkologiya spasti qila olmaymiz. Nima bo'ldi oilada, nima? Endi qat bo'lasiz. Yo'q, endi albatta otamizga bilintirmaslikka harakat qildik, ular ham endi. Bilmaganlarmi? Endi
astıqın bu nəsə başqaça kasallıq var ekan yox bu yerdə dedik indi bu kəm bilan qusan etməyən biladı yo indi bərən bilərdilər şunça nəsə qəxillər yetkən unga etmədim faqat şu paytda xudoga şükür kunida 50 ta 100 ta adam kelardı xəbər olğan yaxşı insandılar adamlar yaxşı görərdilər bu adamlar sekin sezib qocaqa yaxşı salbi top ekansız xəbər yana kəldi deyib kunida kelmədim degan kun 30 ta 50 ta adam bolardı yaxşı görərdilər adam oxirgi kunlargacha şu 2018 yil 1 mart günü uyum, her ayı 1 slotda gap bo'lsa o'zlarining uylarida ukam uyida gap bo'yotgan kuni yiqilib tushibdilar endi yiqilib betob bo'lib sanchidi skor pomish kelib olib ketdi uyda ulpatlar hamma xavotir oldi mayli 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 deb duo qilib ketishdi o'sha o'zlarida uylarida gap egasi bo'lgan kun o'sha 1 mart 2018 yil 1 signal berdik borib nimaga balnitsaga olib bordik stent qo'ydik yana bo'lmadi boshqa qildik bo'lmadi analizlar topshirdik yurak deb o'yladinglar ha yurak deb o'yladik oldin sahrlar bordi yuraklar bordi keyin bir oyda bildikki sekin signal keldi onkologiyaga podozreniya bor onkologiya щитовидная железада поджелудочная железада поджелудочная железада keyin bilsak 4-chi stadiya metastaza o'sha ber bo'lgan deyishdi endi bordik germaniyaga bordilar bo'lmadi endi bu yog'i Allohning irodasi 3 oy 4 oy 26 qancha qoldi deyishdi mana bu 2-3 oy harakatinglarni qilinglar deyishdi martda 3 oy deyishdi martda aprelda bo'lgan bo'lsa avgustda o'tdilar endi o'sha oilaviy просто men nimaga so'rayapman onam o'sha rahmatli bir qarindoshimizni onkologiya 4-4 stadiya bo'lganda qaraganlarda onam ham so'lib qoladi deganlarda потому что odamning yuziga qarab o'lishini bilsangiz juda ham qiyin narsa ekan qanchalik sizga bu bunda ham aslida hikmat bor hayotda nima muhimligini anglar ekansiz ba'zida o'zimizcha yuramiz ota-onani qadriga yetmaymiz ba'zicha o'zimizcha yuramiz ozodbek nazarbekov ashlasida bor yuribman qirni tog' deb alo onam kechiring meni notavonni deydi ba'zida yurganmizda o'zimizcha oshna og'ayni ulpat yo biznes bu deb vaholanki ota-onani g'animatligini bilasiz ota-ona ham farzandlar g'animatligini biladi nu siz uchun bu udar bo'ldi Ede albatta bir boshda siqilasiz lekin Alloh o'zingni irodang yaxshi bir kun ertalab adamni xabar olib turgan odam kechqurun uyga borib ertalab janozasiga borgan payti bo'ldik adamdan xabar olib yurgan odamni bolalari hatto bilolmay qoldi kechqurun uyga borib ertalab o'tib qolgan odamlar bo'ldi bizaku 3 oy 4 oy umrlari qolibdi deb xabar oldik o'sha bu Allohning irodasi siz bilsangizki adamingiz 65da o'tgan bo'lsalar ana ayolimni tog'alari 60 yoshda o'tdilar hatto kechxonadan pensiyaga chiqmasdanmi bugungi bir haftadan ichida hoji akam yaxshimi deb yurgan odam bugun u odam o'tib qoldi ulardan voqlar shundan bilmaysiz Allohning irodasi o'sha o'z o'limdan qo'rqasizmi endi hamma inson qarang zo'r gap bor har bir inson deydi jannatga tushishni xohlaydi lekin hech kim o'lishni xohlamaydi chunki o'lim bevaqt o'limdan qo'rqasiz bilamiz hammamiz o'tishini lekin Alloh bizga umr berdimi mazmunli umr bergan bu pul bu boyagi siz aytayotgan narsani ertaga olib ketolmaysiz bugun siz bilan biz uchun eng zo'r bo'lgan moshinalar 10 yildan keyin bolalarimiz ko'rsa kuladi chunki man bolalarimga mana bunaqa moshinada dodang yurganlar desam kuladi volgani ko'rib u paytda u may bo'lgan xuddi shunaqa bitta biznesmen kulas aytaman kimligini aytmayman katta juda yam katta biznesmen multimillioner dollari manga aytyapti man maldivga borib keldim dam olishga ha jahon qalay dam olding deyapti zo'r desam manga ham yoqadi bir yilda bir marta borib kelaman maldiva yani, jannatga o'xshaydi lekin bu yerra jannatida mani jannatga qo'yib yuborishmaydi u yerda o'shaning uchun man maldivaga uchib yuramanmi deganda вот endi Allohning fazli bilan kiriladi inson yaxshi fazilat man nimaga so'radim man bu xavotir olganlaringizni undan keyin sizda onkologiya aniqlashgan yaqinda shu yil yanvarda onkologiya bo'ldi 4-chi stadiya metastaza berorgan щитовидная железа bu ham o'sha diqqat bo'lganimizdan boyasiz aytyapsiz ishga pulga uncha buncha narsaga ba'zida qo'ldan ketgan bu narsaga diqqat bo'lamiz ishxonada albatta hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi hali turba ham portlab yuboradiyu otib yuboradiyu yo nimadir bo'lsa batareyda u ham xuddi shunaqa bir narsa berib yuboradi bu ichki inson u yoki bu narsani qalbga yaqin olishidan bo'ladi 9 soat operatsiya bo'ldimi deysiz ha endi 2 soat devdi bir 9 soat operatsiya bo'ldi yaxshi hozir endi u yerda terapiyalar bilan boshqalar bilan nima qildi nima minusi bor endi bu operatsiya endi mana ertalab sizdaku zavodskoy nastroyka щитовидкаңiz bor manda yo'q man faqat shu ertalab ichgan dorim bergan yusufni obedgacha ishlatasanmi kechgacha ishlatasanmi deganday gapdi save modda yurishim kerak уже ресурсы
energiyani bo'lar bo'lmaski ishlatish mumkin emas mendi. Ha bu o'zingizga qanaqadir znak deb his qilmadingizmi? Signal, dam olasiz. Qatam o'sha postoyanni eshitasizman, bilmayman. Endi zavq qilganim uchun bilmaydi, lekin haqiqatdan Husan aka oilam, jigarlarim, voy baraka topkir, o'zingizni iznos qilma. Aybim bir ishga kirishib ketsam juda o'zimni ne berijosh siba, anarodi demiz dedi. O'zimni nima qoraman, perigrujat qoraman. Endi o'sha Allohning o'zi bir signal berar ekan. Organizm o'zi signal berar ekan. Keyin sekin o'z majbur bo'lasiz. O'sha chaqirib Xudoga shukr. Hamma narsani o'zini yoshi bor dedingiz. Biznesmenlarda ham qanaqadir mana kecha Murod Nazarov bilan gaplashdim. 5 yildan keyin unaqa energiya bo'lmaydi deb aytdilar deyapsiz. Eng zo'r yosh biznes qilib o'sha qanaqadir marralarga erish qaysi yosh o'zingiz? Mening nazarimda shu 30 dan 50 gacha eng zo'r yosh. 35 dan 45 gacha bu energiya yu bu izobiliya hammasi guli-guliga tushgan payt. Chunki bilaman 60 da ham zo'r yurganlar bor, lekin o'zi cheklangan. 30 da ham zo'rlar bor, hamma emas. 35 dan 45 gacha yaxshi fursat. Ya'ni 30 gacha opit yig'ish. Ha, 30 gacha shogirdlarga boshqalarga aytamizki, murabbo'ga o'xshaysan, nonga o'xshaysan, botirib-botirib olasan, hosilga kiradigan payt 35 dan 45 gacha. Mana kuzatuvlarim bo'yicha. Albatta, isklyuchenlar bor. 25 da ham ukamiz barakali edi. 55 da ham Zafar akam zo'rlar. Lekin ommatan mana shu eng oltin o'rta hosilga kiradigan fursatdan foydalana oladigan shu ekan deb oxirgi paytlarda Husan aka bilan shuni kuzatamiz. Mana hozir 45 yoshda biz hattoki mana bu kafedagi ko'p do'stlar bilan gaplashsak, o'sha oldingi kuch, oldingi energiya yo'q sezvasizlarmi deydigan savollarni gaplashyapmiz. O'zi o'zgargan, o'zi hammasi uncha-munchani bilamiz. Ichida o'sha 35 dan 45 gacha boshqa prioritetlar bo'lsa, 45 dan keyin prioritetlar o'zgaryapti. Farzandlar katta bo'lyapti, ularni uy joylik qiladigan paytingiz, qudanda bo'ladigan paytingiz. Nomingizga ishlash emas, uchun nomingiz sizga ishlash kerak bo'lib, faqat hali hosilni terib, uni to'g'ri taqsim qiladigan davr ekan, bu ham bir o'zimiz kuzatuvlarimiz. Hasan aka ishkar bo'lganda. Qatta. Yoshlikda. Bo'lsa bordir. Endi unaqa yo'q, ishkal emas, alochimi? Men boshqacha aytaman, men perfeksionist bo'lganman. Men har bitta narsada siz alochi bo'lgan. Men alochi bo'lganman. Hasan aka pufigiz bo'lganlar. To'g'ri. Men masalan, haftasida 30 ta 5 olardim. Mana 5immi? Katta akamiz sinfdoshlari kelib sanab ketardi 4-chi sinflarda. Hayron qolardim. Oddiy-ku 30 ta 5 olardim. Akasi oddiy emasligini endi bilardim. Hasan aka 3 olsalar ham, 4 olsalar ham, 5 olsalar ham anaqa. Men bir marta to'r qo'yib berganigami, yo'q, hayotda bir marta uch olganimgami, yig'laganman hatto. Shuncha Hasan aka farqi yo'q uch olsalar ham. Ya'ni bu yerda mana bu mifni sraz olib tashlasa bo'ladi, alochilar boy biznesmen bo'lmaydi deyishadi-ku. Yo'q, yo'q, biz Hasan aka mana maktabni ham satlichim bitirganmiz. Qizil attestat bilan bitirganmiz. Bu alochi zo'r bo'lmaydi, kichi zo'r bo'ladi, bu mif bu. Bu mif, naborot zo'r o'qiydigan inson ko'proq ilm olishga imkon bor. Hozir hamma yoshlar ham, siz ham har kuni o'zingizdan ishlaysiz-ku. Maktabdagi 5 sen yaxshi o'qirkansan, sen yaxshi ilm ololar ekansanni balkim signali bo'lar. To'g'ri, qattadir botanik degan bir qanaqadir fikrlar bo'lgan, lekin bizda unaqa botanik bo'lmagan, bizda ko'proq soft skillsimiz zo'r bo'lgan Hasan aka bilan. Men shu 5 ham aytaman, zo'r o'qib olganmiz deb o'ylamayman. Muomala qilib olganmiz ustozlardan. Shu muomalani chempionisizlar menimcha. Ha, shu borib maktabda rasm olib yurardim men. Foto kurjokka qatnashganman 5 yil. Rasmga olganman, sinfdoshlarimiz vinetkasini ham o'zim chiqarib pul ishlaganmanda. Ustozlar borligi rasm chiqarib sotardim, ustozlarga borib, shunda borib sizga podarka olib keldik, zo'r rasmingiz chiqdi. Shunda bersak, hali yegan og'iz uyalardi, ustozlar ham xijolat bo'lgandan 5 qo'yardi deyman. Eh, Hasan Husanlar, sizlar O'zbekistonda biznes qilish uchun muomala bu muhim. Ya'ni muomalani har qanday odam bilan, katta bilan ham, kichik bilan ham, yosh bilan ham, qari bilan ham, introvert bilan ham, ekstravert bilan chiqish olsangiz, bu zo'r nima-ku bu? Kachisma sifat-ku, ko'nikma-ku. Endi bilasizmi bunga nima sabab? Menimcha 7 ta maktabda o'qiganmiz Hasan aka bilan. 7 ta maktab, men bilmayman sizni qaysi ko'rsatuvingizdagi odam 7 ta maktab bilmayman. Biz har qiyin maktabda ko'nikish. Har xil maktabga borganimizda endi dadamiz rahmatli ish bilan bo'tga borardilar. Tojikistonda yashaganmiz, Samarqandda yashaganmiz, Xo'jandda yashaganmiz, Toshkentda yashaganmiz, Artekka maktabida o'qiganmiz. Har xil maktabda borganingizdan keyin yangi sinfdoshlar bilan chiqishib ketaverish kerak bo'lardi. Test naprochnost bo'lardi-da. Yo bolalar tomonlama, yo qizlar tomonlama. O'shaning uchun balkim shu ham bir bizga yaxshi nima bo'lgan.
şu maktab bo'lgan. Xo'p, endi biznesga o'taylik. Birinchi savolim. 1 million dollar. Necha yoshda ishlagansiz? Men 1 million dollar qachon ishlaganimni bilmayman. İkinci mesele, bu uyum hazır, belki bahası 1 million dersiniz, kursan bol ama. Turadı, kursan bol. Bol da gel bir yana. Hazır kimdir 1 million dolar saniye imam sonraki satasını dese, satsam geri. Bu indi aktif, uzun bin gedip, satış gedip kurma gelmem. Yerine meyre 130 bin gel gendirmez. Yani 200 bin mi, 300 bin mi o şüphet. Belki kit gendir yani. Şekizi giyin, şerait kılıp kurulu için. Kalın genler sana asablısı. Bugün günde, sonraki manşu cahiz 1 million eken satasını deseyiz. Qo'limda 1 million ushlasam, o'sha payt ushlagan bo'laman. Odatda tadbirkor qo'lida 1 million ushlab o'tirmaydi. Shu bugun kelsa ham molga tikadi, ertaga kelsa ham nimadir g'oyaga tikadi, ishga tikadi. Safe'da pul yo'qmi? Yo'q, safe'da keneys kecha 200 dollar so'radi. Yo'q, qo'limda dolma. Yo'q, rost. Ayollikni pul so'rasa mana nima desa bo'ladi. O'zi biladi mana, hozir kashlagim bo'lsa, adasi 200 dollar bering. Yo'q, tadbirkor pul hech qachon yostin tegida turmaydi. Yo'q, menga dividend beringlar deyman. Yo'q, planovi 5-chida, 20-chida dividend olaman. Pul tushib turadi. Bo'ldi, mana men senga deyman. Bugun nechchi? Bugun 5mi, 6mi? Hani balkim bugun kelsa men deb beraman endi. Odatda. Hasan aka ayollari Dekasda ishlaydilar. Ya'ni ishlashga ruxsat beradilar. Siz ayol ishlaydilarmi yoki uy bekasimi? Yo'q, men ham ayolim ishlaydi. Bizani ayollar boshida to'ydan keyin sinab, yonimizda xizmat qilib, nima qilgandan keyin bizi ayolimiz ham, qizlarimiz ham o'zimizning korxonalarimizda ishlaydi. Ishlaganda hamchi yog'liq joyda ishlaydi, buxgalteriyada ishlaydi. Hamma, ya'ni bu back office bo'ladi. Back office'da hamma hujjatlar, platyojkalar, boshqalarga bular mas'ul. Sizning fikringiz bo'yicha mana ayol, kelin ishlash kerakmi yoki uyda o'tirish kerakmi? Uyi muomalasini, uyi vazifasini chiroyli qilib qo'ysa, ishlaganga yetmaydi. Ayol kişi o'zini yaxshi ko'radigan ish bilan shug'ullansa, ayol kişi eri bilan birga o'ssa, bu yaxshi bo'ladi, bu garmoniya bo'ladi. Agar siz o'sib ketursangiz, ayolingiz doma xo'jayka bo'lsa, chiqarmasangiz, agar o'zini qiziqishi bo'lsa, uni so'ndirsangiz, bu menimcha yaxshi emas. Ikkinchi masala, hali frontda erkaklar bilan ishlaydimi? Yo'q, o'zida komfortni bilmayman. Masalan, buxgalteriyada marhamat, sharoit bor. Har qanday biznesda men bu yerda emas, men bu yerda ishlashingga ruxsat deydigan sharoit bor bugun. Men qizim ham ishlaydi. Turmushga chiqayotganida har xil sovchilar kelgan. Qizim menga aytardi, "Ada, ishlashga ruxsat beradiganiga berasizlar" dedi. Bo'ldi, menga kakras kerak edi. Men ayolimga ishonmaydigan pulimni qizimga ishonaman. Siz o'sha so'ragan milliard-milliardlarni platyojkasini mana qizim boshqaradi hozir. Xo'rasho. Endi biznes haqida mana gapirishni boshladik. Ish, biznes Hasan aka ketdilar. 2004 yılı mı? Neşinci yıl? Muammolaringiz bo'lganda? Neşinci yıl edin mi? Biznesde ko'p muammo o'rdikgan biz. Amerika'ya ketgan paytingiz mana. 2013 yılı ekan bu. 2013 yıllar aytyapsiz, hali surish kerak degan bir davrim bo'lgan. Kris kelgan ama shunday. Bo'lgan. Bu yerdan ketish kerak, qochish kerak, bu yerda bo'lmaydi. Endi o'sha payt mana hozir bir xil yoshlar biznes qilish qiyin, u bu deb sal nolib qoladi, men aytaman. Sizlar o'sha 90-chi yillarda biz biznes boshlaganimizda nalogini qorovul bo'lsa ham kisiga ko'tarib kelsa qo'rqgan paytlarimizni ko'rmagan. Siz, pajarni, militsiya, rayon, shahar, tuman, respublika, prokuratura hammasi kelardi endi biznes paytida. Paytlarni ko'rmagan ekansizlar. Men komfortni narsa bo'lsa ham noliydiganlar bor-da hozir. Lekin mana o'zimda ro'yda har doim yaxshi bo'lgan fikrimiz. Endi zan holatda bo'lganmi? Men har doim yaxshi bo'lar deb o'ylardim, lekin o'sha 2013 yillarda bo'lgan endi bu ham bir to'g'ri men aybim bilan bo'lmagan. Yaponiyada bo'lganman. O'zi Daily Kansavar biznesimda yilida o'zi zo'rgina 4 konteyner mol olib kelardim. Bu degani 1 kvartalda bitta konteyner molim kelardi. Средний bitta konteynerimni оборотный капиталы 60 ming dollar bo'lar, 70 ming dollar bo'lar. Rastamoshkalari mana katta pul edi. Men uchun katta pul edi har tugul. Kelardi o'sha bir mart oyi edi. Men kakraz Yaponiyaga ketgan paytim. Mol средний mol tamojga keldi degan bilan deklaratsiya, sertifikatsiya boshqa-boshqalar bilan 3 kundan nari borsa bir haftagacha vaqtda rastamoshka bo'lardi, sikl nalajin deydi. Qarasam chiqmayapti. Nima bo'ldi? Telefon qolmay ishxonamga. Chuti proverka qattiq ketyapti, tushunmayapmiz yotdi. Xo'p, nima proverka? Dasmo o'tirib kuchli ketyapti. Oldin dasmo o'tir kelsa tamojni ochadi, men primoy zavoddan olib kelaman, bozordan mol olmayman. Nima yozilsa o'sha chiqadi. Hammasi sistemada nalajin deklaratsiya, nalajin sertifikatsiya hammasi nalajin. Yo'q, tekshiryapti, hayronman. Faqat koробкаning sonini,
Har bitta pozitsiya qani sariq shkala yozilgan, sariq qizil shkala bo'lsa qizil degandek, har bitta pozitsiyani tekshirdi. U ham yetmagandek, har bitta karobkani olib, ya'ni ichidagi karobkani olib, ya'ni ichidagi skobani tarozgacha qo'yibdi. Nimadir kirib qidirishyapti o'tdan dedi. Mani zamin bordi, rahim degan. Shunaqa dedi. Oldiniga tushunmadi u ham. Keyin tushunmadik. U tanishni alishtirdik, bu tanishni so'rab beringlar, nima problema desak, shundoq chiqamiz. Yo, uzr, biz aralasha olmasmikanmiz. Keyin tagiga yetsak, mana bu tomonga bor taqaladi dedi. Dedik, ularga nima aloqasi bor? Tushunmaymiz. Keyin bilsak, chiqib sho'pirimiz Rostomoshkaga borganda, o'sha Toshkent tovarini chiqayotgan joyda deklaratsiya, lek KPPsidan chiqotsa, mana sizga o'xshagan bola yana 3 ta 4 ta odam o'tib ketyapti, ular bu sho'pirimni turtib ketyapti. Grajdanskiy formada. Keyin bilgan, bu ham bilgan. Jim o'tirmaysanmi? Nimadir gap bo'lsa, adisa berganmi endi kim bilsin endi. Qo'lidan, to'g'ri yo'q, nimasi yoqmaganmi? Kechirasiz, bir joyim oyog'ingizga tegib ketdi, demaganmi deyman-da. Endi yosh bola, takoy strategiya sizlar hozir ko'pinglar ambitsiyozda kusilar. Biz har doim yo O'zbekistonda qisib ishlaylar deydigan pozitsiyani olganmiz-da tarbiyani. Keyin qo'lidagi shunday hujjatni ko'rishgan qani firmasini ko'rdigan. Shunday qaragan, mana firmamni ot. Shunda nima qilgan? Shundaylar degan. Bo'ldi, rezultat qilishingiz kerak degan komanda ketgan ekan. Ikki ketdi. Bo'ldi, o'shanda keyin men molimmi, zakazlarim bor. Vaqtida Rostomoshkaga qilib olib chiqib bermasam, shtrafnoy sanksiyalarim bor. Zo'r kutyapti. Pritom o'zlarining kontoralarining zakazi bor qo'limda masalan. Shunaqa holatlar bo'lgan, keyin cho'zilgan, kayfiyatim buzilgan. Yarim konteyner bo'limni konfiskatsiya qilishgan. Kami ko'stiga yana bir eski shu paytgacha bilmayman 10 ta 20 ta konteynerni hammasini ayib qidiringlar, bo'yiniga KTS qo'yinglar deb. Xullas kalom, men uchun o'sha payt bir kamida 50-60 ming dollarlik rezultat qilishgandi. U payt aralashib bo'lmaydigan payt bo'lardi. Bir paytlar bilsangiz, Turkvazdan nimaski shou qilingan, Comfortdan nimaski shou qilingan. Har bitta tadbirkor juda qo'rqadigan. Haligi kim sledushi degan o'q. Kim sledushi? Neujeli biz bo'lib qoldik shu vallaga deb qo'rqardik. Chiqib zaiflayni beringlar, boshqa qilinglar deb kimdir aql o'rgatadi, kimdir yo'q, Hasan aka, Husan aka u territoriyaga eng yutqizganingizga rozi bo'lavering, dalshi olov olib ketmaganiga rozi bo'ling deydigan payt bo'lar. Kayfiyat buzilardi. Ishxonangizga shunda hali ham biz dalshi bo'lcha qilmaganimizda shofir olib borib podvolga olib borib, "Sen orqangda kim turibdi? Kimga ishonib nima qilyapsan?" degan. Tamojni skladi podvollarga olib borgan, bilmayman nega tamojni, chunki akasi shunaqa qilingan. To'g'ri, nimadir yaxshi biz aralashmaganmiz, dalshi ichkariga kirmaganmiz. Bitta gap talashganiga. Endi tagi bugunning xulosasi shunaqa bo'lgan. Keyin kayfiyatim buzilgan, qarzlarim bo'lgan. Oilaviy vizaga topshirganmiz. Kirdik. 9 kishi vizaga topshirdik. New Yorkdan boshlab yo'q, San Francisco, Los Angeles, hammasini nima qildim men? O'pitim bor edi Amerikaga. Qatga borishsin? Bo'ldi, bolalarimni hammasini olganman, ketdik, boramiz, 1-5-10 ta shtatni ko'ramiz. Yesli choy qatga surishi, bolalarimga qat yoqishini ko'raman degan niyatda endi bularga hali chesni gap bor, pravilni gap bor. Pasosga kirganda bo'ldi, isbiqlarim desinglar, elektrika olib boraman degan. Men kakraz yoz bo'lgan. Bordim. 9 kishi kirdik, aka-uka farzandlar bilan. Hammaga viza berdi. Odamlar bir kishi bermayapti. Manda endi istoriyam yaxshi uchun berdi. Bo'ldi, Disneylandga boramiz, bolachaqani aylantirib kelamiz. Berdi. Borib 2 hafta maza qilib aylanib keldik. Ayolimga so'rsam, "Kelamiz?" desam, "Yo'q, menga yoqmadi, adasam erkak" dedi. Odamlar hozir Meksikadan o'tishini ko'rasiz. O'shanda. "Yo'q, menga yoqmadi Amerika" dedi. "Ey, Amerika yoqmadi" dedi. Sizgacha. Keyin olib keldim bolalarimni. Ishim yana yaxshi emas. Keyin tashadim, vizam uje menda o'shanda adashmasam 1 yillik viza berardi. Tashadimda keyin yana avgustda hamma firmalarimga yenda verdingiz qilib berdim-ku. Bo'ldi, firmamni likvidatsiya qilasizlarmi? Shu Urizordagi ofis markazi bo'lardi. O'sha sotishimga o'sha sabab bo'lgan. Shu sotvoriy ofis markazi, shu nomini bilsangiz, ofis markazi o'sha payt nomini yo'q qilganmiz. Nimaga nima bo'ldi ofis markazi? Shu o'ldi deyish kerak, vigidroq bo'lardi-da. Shuning uchun keyin boshqa bizlarning nomini har xil qo'yilgan davrlar bo'lgan. Mana hozirgidek infaktor deb yo boshqa deb brend qilish tadbirkorlar uchun nevigidni davr bo'lgan. Nazarga tushib qolsangiz, bo'ldi-da, gruz, vot qiynavorsan. Endi hashar bo'lardi-da. Keyin yomon emas, mayli o'sha paytda baraka topganmiz, yana noshukurlik qilsak nima bo'ladi, lekin kayfiyat yaxshi emas edi.
tadbirkorlar realni qo'rquv yashardi. Ey, hurmat ham qilishmasdimlar unaqa. Kimmi? Tadbirkorlarni. Ya, tadbirkorlar. Hozir mana tadbirkor heroy. Hozir tadbirkorga xos qiladi yoshlar. Hozir tadbirkor oshing halol bo'lsa ko'chada olding demaydi. Yo milisa bo'laman, yo prokuror bo'laman, yo SMBga ishga kiraman degan mishta bo'ladi yoshlarda. Ha, biznesman. Hozir yo biznesman bo'laman, Murod akamga o'xshay, palonchiga o'xshay, Zafar akamga o'xshay, Hasan akamga, Lazza akamga, yo Jahongirga o'xshay. Sizga ham biznes ko'p, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Hozir mana bu davrda tadbirkor heroy bo'ldi. U payt heroylik mumkin emas edi. Efirga ortiqcha chiqsangiz, kallangiz ketardi. Tislisan, nima aqlli bo'lib qoldingmi deydigan apasni payt bo'lardi. O'shan uchun shunaqa bo'lgan, keyin ikkinchi marta ham ketganman, Chicago'da bir uch oy yashaganman. O'zingiz ham? Ha, Orizori sotuvga. Nima qaytdingiz? Sotuvga qo'ydim Orizorimni, sotilavermadi. Bor bu yerda nima biznes qilaman, trak biznesi bo'lmagan ekanmi? Yo, endi boshlangan paytlar ekan. O'zbeklar nima biznes qilar ekan? Sen borib, o'zbeklar birinchi qiladigan ishi pravasi bo'lsa, любой mashina olib, taksi, pizza dostavkaga ishlardi Chicago'da. Mani ko'rayotganlar bo'lsa 2013-yilda patent qilishadi. Keyin taksini litsenziyasiga o'qib, taksi license olib haydardi. Undan keyingi level truck bo'lardi o'sha payt. Buni sizdan masalan pizza dostavkasida 2000-3000 topsa, taksida 3-4000 topsa, truckda 5000 bo'lishi topasan deydigan narsa o'sha payt esimda. Nimaga keldim? Endi men nelegal borgim kelmayotdi, ya'ni turistikki vizamida. Legalni viza olish yo'lini surishtirsam o'sha payt yuristlar orqali, protseslar orqali bir 3-4 ming dollar balki mulivani qilsam yoki investor narsa qilsam bo'lish mumkin edi. Orizorimni sotaman desam sotilavermadi. Vizam deadline'lari yaqinlashadigan paytlar edi o'sha. Qolamanmi, kelamanmi? Bino sotilsa, keyin qarasam bir yerdan ketgan, xafa bo'lib ketgan o'zbeklar bor edi. Ular ham nimadir biznesdan qoldi. O'tdi bir used car, second hand car ani sotadigan salon ochgan edi. Keling, Husan aka politika mana shu yerga birga ish qilamiz boshqa edi. Shu joyim sotilavermadi-da. Keyin pulni tikmoqchi edi. Joyingizni aytayotganingiz ofisda, o'sha Orizordagi o'z marketda sotsam, o'sha yerga yetkazaman. Necha pulga sotmoqchi edi? Unda bir o'sha yerdagi joylarimiz bir 400 ming dollar dedik. Keyinchalik bir 340 ming dollarlarga sotganman. Sotsam ham 400 ming dollar kelsa, в принципе, o'sha 2013-yilda Amerikada nimadir biznesimni boshlayman deb bordim, bo'lmadi. Yaxshilikka bo'lgan ekan, bo'lmagan ham. Keyin keldim, to'g'ri vizam qarasam o'xshamayapti. Yo, olib qolib ketishim kerak edi, viza istoriyam bo'lishim kerak. Yo, yana kelsam o'xshaydimi, o'xshamaydimi qarasam men uchun qiyin bo'ldi. Yana bitta sababi bor edi. Ayolim, bolalarim bormayman dedi, men o'tdaman, kelishim menga 3 oy turganimda sezdim. Bu takoy test drive paytida sog'onar ekansiz. Men sizlarni yoshda emasman, shu bemalol borib bu ta'lim olam yo, chaqam yo, ya'ni gipsim yo'q edi, flex. Bolalarim bo'tdi, oilam bo'tdi, o'zim yo'da menga uzoqlik qilar ekan. Yo bilan olib borishim kerak edi. Olib borishimmi, rasxodi qimmatmi? Hozir ham 5 ta odamni Amerikaga olib boraman desiz, samolyotning bileti 2000 dollardan olsangiz, 10 ming dollarga bilet olasiz. Kvartira olishingiz kerak, sharoit qilishingiz kerak, boshqa qilish kerak. Joyim sotilmagan, boshqa qilmagan. Keyin o'sha hali istixora qildik. Yaxshilikka ekan O'zbekistonga qaytib keldik, akraz bittikda. Keyin o't sotgan joyimni nima qildim? Kстати, mana shu uchastkamni o'sha sotilgan binoni pulga qurdim. 14-yilda sotildi, bu sotib oldim. Shu yerni qurdim. Yerini oldim, buni qurdim. Yaxshilikka bo'lgan ekan. Yana bitta binom bordi, uni qurdim. Ya'ni renovatsiya qilib, mana yomon bo'lmadik, в принципе. Shuning uchun rizq nasibamiz shu yerda ekan, shu yerda. Keyin mana qanday o'zi oyoqqa tura oldingiz, odatga yetgandan ham. Yo'q, oyoqqa turishim uchun menda fundament bor edi, men prosta nastroyenim buzilgan edi. Men bankrot bo'lib, men bankrot bo'lganim yo'q, men to'g'ri 50 ming, 60 ming dollar yo'qotdim. Men shu joy yer o'zi 100 ming dollar bo'lsa yoki bitta salkam shu sotuvli uchastkani bog' pulini yo'qotdim-da, endi o'sha payt men uchun katta pul edi. U payt lekin bu degani men bor, men bu degani men hamma pulimni yo'qotdim, men minusga kirib ketdim degani emas. Menda bor edi, men prosta ketaman O'zbekistonda emas, Amerikaga boraman. Tushundim, shunaqa. Logika nastroyeni bo'lgan, borgan odamlardan man. Borib yana rizqimiz shu yerda qo'shilganiga, yo shu yerda qilib, yana shu yerda baraka topgan misolman men. Qiziq ma'lumot, nechta eshik bo'ldi chiqib ketadigan uydan? 4. 4-ta? Nimaga 4-ta? Nima bu amon-pamon kelib qolsa boshqa joydan chiqib ketish uchun qilinganmi? Xo'jayin, so'z deysa, endi u onlayn o'shanaqa deyshardi. Eramizdan avvalgi davrda deymiz, yangi O'zbekiston, eski O'zbekiston.
Ana kadar halat bize rezervini bıktı ya başka dışarıda. Bize ona kadar rezervini bıktı ki ihtiyacımız bu megana. Belki siz etkenizde bir adam kereymez adam gizli bir adam çıkıp çizgi imkan var dışarıda. Hazır hazırlamı oldun gibi şey. Birinci prezident uğradı. Sen korkunç bu gelme biznesmenle de. Ya korkunç bu gelme. Korkunç bu megana dese not doğru böyle. Ben Moskva'da hem. Hazır bana ağaylarımız yeter. Türkmenistanlı. Tadbirkorlar bilan Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Rossiyada xalqaro tadbirlarda uchrasak, sal nojo'ya savol bersak, undan ham ketiradi. Men Moskvaga borganlarimda ham istavkaladi, "Как O'zbekistonsa хорошо" derdi. Qo'rqardim, "Plohi" deyishga, o'zini ishlatishga. "Не бойся, никому не расскажи" desa qo'rqardik. Hozir yana Turkmaniston bilan Yuzli Koreyada shunaqa, Severni Koreyada shunaqa. Biz hozir fikringizni gapiramiz. Uni mana shu gapni gapirishga ham qo'rqardi. Chodi. Fakat yaxshini gapirish mumkin. Ali nimada 1984 da anaqa ministerstvo mysli degan, ты даже не имеешь права мыслить негативно degan joy bor. Shu xayolingizga yoki mana hozir Rossiyada shunaqa. Ali Putinovskiy rejimlarga oldingi paytda imkoniyatingiz bor bo'lsa ham qimmat mashina olish qo'rqinchli edi. Просто boy bo'lish ham qo'rqinchli edi, просто kechqurun. Biz mana mayli buni olgan yilimiz odamlar aytdi, "Voy, jucho'ki bor ekan. Voy, mana siz proslushkasi bor ekan." Bu kafede mende, Muratxon akamda, rahmatli akamda birinchi malibola ketma-ket olganda boshqalar keldi. Buni anaqasi bor, proslushkasi bor dedi, men hayron qoldim. Nima maksimum eshitsa, proslushka qiladiganlar Brian Tracy eshitadi dedim. Sizda. Menda nima eshitish mumkin? Davlatga qarshi bir qanaqadir gapim yo'q desam. My life planner eshitdi. Brian Tracy eshitdi, men pastdan Jagger tushib ketganda, "Oke, shoshmay turing." İşte vali dedi, "Sen kasetesini ver orama." deyip kazmış. Ben eşitirip çarşı petkendir. Yok, sen bunu yapar, yapar mı da içinde yendim. Kazanda barışıyorum hiç kesinlikle. İslam Abduganiyevich Karimov. Videolarınızı gördüm. Tabrikler, kucakla gensiz. Yaxşı münasebette bu gensiz. Şu sizi kucakla genlerden ki, 29 yaşta bu gensiz. Bu hayat özgürgen mi? Fakat işte o payetle bu en vışkaydı değil mi? Ondan uyuyor, bilmiyorum ben ne maksa bu arada. 2007 yıl. Saylovda tadbirkorlar nomidan mana men so'zga chiqib ularning nomzodlarini kandidaturalarini videoga qilganman. Videosini qisqa ko'rsatsak bo'ladimi shu yerda? Yuborasiz. Turib barlarga bosganlar, yaxshi gaplarni gapirganlar. Menimcha 2007 yilgacha bo'lgan hamma dastijenimizga nisbatan bu dastijeni men uchun eng katta dastijeni hisoblanadi. Qo'lga kiritgan yutuq. Chunki davlat rahbarini uncha-buncha odam turishiga yoki uncha-buncha odam bag'riga bosishiga uncha muncha odam nazariga tushib e'tiborga nima qilishga bo'lgan munosabat juda boshqacha edi. Katta e'tiborga tushgansiz o'shanda. Ha, albatta. Undan oldin nima o'zgargan hayotda? Endi o'ziga bo'lgan ishonch, o'ziga bo'lgan hurmat yoki boshqacha bo'lardi, lekin o'shandan keyin ham telefon qilib, "Bugundan boshlab sen televideniyada yoki efirda yoki jurnalist sifatida yo'q, bu yerda intervyuda ko'rsam, o'zim borib qamataman" degan telefonlar ham bo'lishgan, birikta yaqin ustozlarimiz nimalardan, chunki mumkin emas. Hali ni VPN cho'g'laganish uchun? Yo'q, yo'q, ni VPN deb aytsan, sen men sizga o'xshagan Mahmadana edim-da. Mening ko'zimda siz hali anaqasiz-da Mahmadanasiz. Men ularning ko'zida Mahmadana edim. Ha. Ko'p nima qilsang o'zim seni qamataman, tushundingmi? Jumotada ishkan. Okay deganman. 2007 yilgacha bu joylarga men turib bo'lsa, yo'q, rahmat deb turdim. Sen oladigan jackpotingni olding. Jackpotingni olding, jim yurgin, ishingni qilgin deyishadi. Biz sizga o'xshagan mana shunaqa bes kompleks nima qilardik. Yo'q, yurishgasi jim yurardik. Ustozlar yaxshi insonlar bo'lardi. Hoji aka farzandlari ko'p efirga chiqadi. Hozirgiga nisbatan 100 barar, 1000 barar kam chiqardi. Prosta vistavkada unda bunda intervyu berishimiz ko'p deyishardi. Prosta axborotda chiqib, bugun yaxshi tadbir bo'ldi degan yoki bu joyda intervyu olishimiz ko'p deyishardi. U paytda bitta odam ko'p ko'zga ko'rish kerak, boshqa odam ko'p ko'zga ko'rish kerak emas. Sen artistmisan? Yo'q. Sen jurnalistmisan? Yo'q. Sen sportchimisan? Yo'q. Nima qilasan VPN deysa, jim ishingni qilsang-chi deyishadi. Hozirgi paytdachi? Bir paytlar xor bo'lgan narsa bugun aziz bo'lib turibdi-yu. Fikrimizni aytamiz. Jamiyatga shuncha insonlarga qiymat va qadriyat beramiz. Holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgardi. Ilm qadr topdi, ilm ulashyapmiz. Insonlarga bir qiymat beryapmiz. Bu bugun aziz bo'lgan paytini ko'ramiz. Endi men misol uchun politikaga aralashmayman. Bizda intervyu politika bo'yicha emas, lekin paxta qo'yish emas. Mani shaxsiy fikrim, hozirda biznesmenlarning hurmati paydo bo'ldi. Shunaqa yangi zamon qahramonlari bo'ldi tadbirkorlar. Ha, oldin o'sha chinovnik bo'laman deb harakat qilib orzu qilgan bo'lsa, bola hop biznesmen bo'laman deyapti. I biznesmenning eng kerakligi mani fikrim bo'yicha yashashga qo'rqmayapti. Qo'rqmayapti. Uxlashga qo'rqmayapti. Oldin puli bor bo'lsa ham kechqurun nomdoq yotar deb abi.
Ana men degende plan B var da, men şeyin yoksa eşiği. Plan B ana, dört eşiği var da, de uyudu ki ama de. Ne fakat uyudu ama, hatta ki memleketten mabada Allah kastınız zor sos kese, kaysır ben çıkamadım. Her gerçeliğe tuş geliyor. Vallahi başkalarını makılardım, ne işlerdim, hayran kalardım. Korku var da, şu an olayın korku var da, ya Türkiye'de, ya Avrupa'da kattadır, basayım kvartira koyuşum gereği, başka koyuşum gereği degen. Pulli bir kısmını uşutta nimadir qilishib kerak degan ko'p bolalar bilan. Mana bizlar ham intervyuda ko'rsatamiz uylarni, mashinalarni. Oldin agar shunaqa ma'lumchi bo'lsa, assalomu alaykum. O'tib keling deyshardi. Mana oddiy Lacetti olgan paytimizda ham u ko'zga ko'rinmaydi deyshardi. Hozir Lacetti oddiy studenti ham bor-da. Lacettilar yangi chiqqan paytda u ko'zga ko'rinmasdilar. Ko'zga ko'rinmaydi deyshardi. Lacettiga shunaqa davrlarni ko'rganmiz. Oddiy qilib aytganda mana shunaqa yaxshi narsalar bo'lganda yaxshi deb yaxshini aytish kerak-da. Nima minuslari bor hozirgi davrda? Endi minusi zo'r, yaxshi minus. Raqobat zo'r. Kecha o'zimizni shogirdlarimiz bo'lgan, o'zimizni ya'ni bizdan keyin chiqqan sizlarga o'xshagan energiyasi borlar, katta-katta tajribalarini ham orqada changda qoldirib ketyapti. Islom Abdug'aniyev bilan quchoqlashib ekansiz. Shogat Ramonov bilanmi? Albatta, ular bilan ham endi quchoqlashmaganmiz-ku saylovlarda. Tadbirkor sifatida, tadbirkorlar vakili sifatida insonlarni bir fikrini, samimiy qanaqa baraka topganini ko'rsatib aytdik, mana shu oxirgi saylovlarda ham chiqdik. Ya'ni ular sizni biladilar. Ya, albatta biladilar. Albatta bizaga bevosita o'zlari yaqinda ham mana o'zlari boshchiliklarida ochilgan Infactor biznes maktabini ular joylab qilib berdilar. Biz uni managementga oldik. Ko'p nimalarda uchrashdik tadbirkorlar kunda bevosita muloqotda bo'ldik. O'zlari ko'p tadbirlarda ko'rishganmiz. Unaqa samimiy Unaqa xalq ichiga kirib kelayotgan fenomenni oldin O'zbekiston ko'rmagan. Xo'sh, no boshqa bir muammolar bor baribir. Misol uchun biznes taraflama etsam, baribir biznesmenlar kam ko'proq bo'la oladi degan umiddaman va ishonaman shunga. Bo'ladi. Chunki mehnatkash bizda xalqimiz. Nimaga bizda biznesmenlar kam? Nima qilish kerak biznesmenlar ko'payishi uchun? Kammas, nimaga nisbatan kam degan savol to'g'ri. Oldinga nisbatan, bizga ko'rganga nisbatan kamdi 10 barobar ko'paygandir, 100 barobar ko'paygandir, tadbirkorlik oson bo'ldi. Siz ham oldin biznesman emasdingiz, hozir bugun shu qotgan tirichiligingiz ham sizga biznes sifatida daromad olib kelyapti. Albatta. Oldin volontyor yoki bir qanaqadir havaskor bola edingiz. Bugun siz ham biznesga kirdingiz. Bugun bizning yonimizdagi shogirdlar ham, boshqalar ham bugun o'rganyapti, ma'lum bir paytdan keyin hosilga kiradi. Nima qilish kerak? Albatta yana ko'payadi. Yo'q. Oson biznes qilish oson bo'lgan sari biznesmenlar ko'payadi. Va davlatni biznesga aralashuv kamaygan sari, biznes qilish oson bo'lgan sari biznes ko'payadi. Hatto mana kecha yangi o'sha fond, yangi jamg'arma tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tuzildi. Davlat rahbarimiz o'sha nimada ko'plab tajribali tadbirkorlari o'sha kengashga kengash a'zosi sifatida, hattoki biz ham o'sha kengash a'zosi biz. Mana hozir siz bilan shunga qo'yamiz, ertalab 5 da Samarqandga ketamiz. Aynan shu kabi uchrashuvda tadbirkorlar boshlaydi. Prosta bizda endi o'sha eskichilikda chinovnik bo'laman deganda biznesmenlar qanaqadir, bu anu nima deydi? Spekulyant. Spekulyant uni oldi, sotdi qiladi. Hozir holat o'zgargan. Mani fikrim bo'yicha biznesmenlar davlatni rivojlantiradigan odamlar-da, infrastruktura tuzadi, mana shunaqa mana uylar quradi, mana Mural Buildings, Evas, International там ko'p kompaniyalarda noldan ko'tarilgan. Mani fikrim bo'yicha ular shu tug'adi, nalog to'laydi, ish joy qiladi. Biznesmenlar kuch. Yo'q, kuch. Bu juda katta kuch. Timbol O'zbekistonda eng katta resurs bu inson resursi. To'g'ri, yani siz qo'shilasiz. Qancha ko'p biznesmen bo'lsa, shuncha yaxshi hayot bo'ladi bizda. Raqobat oshgandan keyin taklif ko'payadi. Taklif ko'paygandan keyin sifat yaxshi bo'ladi. Sifat yaxshi bo'lish bilan bir qator narx dasturi bo'ladi. Nimaga ayol biznesmenlarimiz kam va nima qilish kerak ko'payish uchun? Kam o'zi bo'lishiga nisbatan, lekin ancha ko'paydi. Men oxirgi 3 yil ichida ko'rdim, oxirgi 15 yilga nisbatan. Yo, oxirgi 15 yilga nisbatan ko'paydi. 3 yilga nisbatan bugun ayollar, hattoki mana Infactorda oldin ayollarni topa olmasdik intervyuga. Infactorda ayollarni tadbiriga u yoki bu narsa qilsa bo'ladimi dedik, bo'lmasdi. Hozir ayollarni tadbiri erkaklarning tadbiridan qolishmaydigan zo'r tadbirlar ko'payib ketyapti. Nima qilish kerak? Undan ham ko'payish uchun. Ko'payadi, shu qovun-qovunni rang oladi. Yaxshi ayollarning istoriya uspexasi ko'paygan sari ayollar ham to'g'ri erini oldiga yelkadosh bo'lyapti. Biznesda birga mana hattoki mana Dexco biznesimda savmesni ayolim bilan sherik. O'shanga olib kelyapman mana. Ayolim bilan sherikman, biznesni boshqaradi. Men uch reditilman. Boya aytdingiz, asosiy xo Dexco 10 barobar o'sganiga ayolim sababchi deyapsiz. Ya'ni sizning ayolingiz ishlaydilar, ruxsat berasiz. Ha, ha, izlacha. Sizning fikringiz shu, kela olishadi-ku, mana uylandi odam. Ayol kishi ishlagisi kelsa, ishlashga berish kerakmi yoki uyda o'tirish kerakmi? Yo, sharoit bo'lsa
boshda endi yoshlar yana bir marta aytaman, har bir insonni o'zini dunyo qarashi, o'zini vidinisi bor. Haqiqatan ham ayolingiz bilan do'st bo'lsangiz, haqiqatan ham o'sha salohiyati bo'lsa, potensiali bo'lsa, insonga, jamiyatga qiymat bera olsa, pachun bo'ladi. Ishonsangiz, nojoya bir qanaqadir xavotiringiz bo'lmasa, siz ham u ham shaltoq bo'lmasa, pachun bo'ladi. Uyda bo'g'ib o'tkazib qo'ymaslik kerak. Yo'q, ishlash kerak, qo'llab-quvvatlash kerak. Ishlasa oilaga yomon joyi yo'q. Yo'q, yomon joyi yo'q. Men qizlarimni ham o'shuncha o'qitibman. Ertaga bir kunmas, bir kun eri bilan birgalashib yordam beraman deydimi, hisob-kitobini olib boraman deydimi, uchotiga qarashadimi, marketingga qarashadimi, oilaviy biznes qiladimi, bizaniki ham oilaviy biznes. Ota, ona boshlaydi, to'rt o'g'il boshlaganmiz. Bu ham oilaviy biznes deks, ayolim bilan boshlaganmiz. Kelajakda mana qizlarimiz, o'g'illarimiz ular ham tortlamad zo'b ketaveradi. 10 marta o'sdi do'st, DKS yillik obroti qanaqa? Endi hozir 3 million dollar. 3 million dollar. Ya asosiy o'sha ayolingiz hozir shu biznes olib boradi. 3 million dollarlik biznes. Qo'yil menimcha ayollardan bitta like bo'tdi. Bosib olish kerak. Men tushunishim bo'yicha Ibrohim aka katta rol o'ynaganlar baribir ko'plar. Nimadan? Endi biznesda mana Hasan aka ketyapti-da, problema bo'lganda katta Ibrohim aka yordam berganda deb mana DKS bilan. Yo'q, bizda aka-ukalar hammamiz bir-birimizga foydamiz tekkan. Qiyinchilik bo'lsa ham, masalan, Hasan akamda qiyinchilik bo'lsa, men ular emotsional yaxshi ish boshlashi bilanlar, lekin finans grammatnislari nisbatan kuchli emas. Nisbatan, to'y boshlaydilar, lekin qiziqmaydi bunasi. Yo'q, endi qiziqmaydi emas, har bir insonga berilgan talant bor-da. Futbolga o'xshataman, ko'pincha ular zo'r napadashi. Ular zo'r varatar emaslar. Buxgalteriya, finans, nalog boshimi qotirma deylar. Tap-tap sizdilkalarni qo'yaralar, lekin ularda muammo bo'lsa, men o'zimni tomonlama yordam qilaman. Finansiy nimamiz bo'lsa, apetdagi to'rtta ko'kada kimdir dasmoyasi 10 so'm, kimnikidir 100 so'm bo'lsa, kimnikidir kattaroq bo'lsa, kattaroqning imkoniyati ko'proqda, ko'kada sal qiyinchilik mashaqqat bo'lsa, yordam berilgan. Ya'ni shu nuqtai nazardan ukamiz baraka topsin, ko'chaga birovga ishimiz tushmasin. Yigitchilik baland past, baland past bo'lib turadi. Shu nuqtai nazardan moddiy tomonlama nima bo'lganda 10 ta ko'chadagi odamga borganingizdan ko'ra, aka-ukalar bir-birimizga har doim. O'sha aytganmanda shu otangiz, otangizni shunaqa tarbiya berganki, shu aka-uka bir-biriga qatnaydi. Sababi, endi har xil holatlarni ko'ram, bir xillarda aka-ukalar yuz ko'rmasib ketadi, yoki yordam bermaydi bir-biriga, yoki men senga do'jim emasman deydi. Har xil holat bo'ladi-da, bu yerda qandir shu. Bu menimcha ko'proq ota-onadan tennislar, qadriyatlar, oilaviy qadriyat muhim deyilgan. Birga ish qilamiz. Mabodo ishda konflikt bo'lsa, bizga aka-ukalik oqibat muhimroq. Ishdagi narsani lutcha alohida bo'laylik. Oqibatimiz ustaroq bo'la qolsin deydigan bilmayman endi bu oilaviy biznesdan boshlangan. Qanday qilib sizning fikringiz bo'yicha eng kenja ukali hammadan o'tib ketdi? Endi xudo shunga baraka bergan. U baraka, rizq, men uni rizqini, u meni rizqimni ola olmaydi. Bizda dadamizda 9 ta aka-uka bo'lganlar, 9 ta farzand bo'lganlar. Dadamiz 2-chi farzand. 9 ta farzand ichidan bularni rizqlarini Xudo keng qilib bergan. Hamma ukalarini tortgan aka bo'lganlar. Masalan, poddeshka qilib, boshqa qilib yordam qilib, ishga joylashga yordam qilib, biznes qilishga yordam qilib. Endi bu shunaqa qanday qilib bilmayman. Xudo rizqini kimnikini keyin qaradi, kimnikini nima qiladi? Biz xohlaganimiz bo'lmaydi baribir. Shuning uchun to'g'ri, ham ilmini mana shu yerda aka-ukalarni, ota-onani ilmini ham ko'chani ilmini olgan va yana bitta endi bilmayman omila qatta desiz balkim hozir qilib aytaman formirovaniye личности deydi ya'ni shakllanishda biza institutda o'qigan to'y bo'lgan paytimizgacha kechqurun shomdan keyin bo'ldi bolalarim ko'chaga chiqmaylar derdilar onamlar lekin unga kechasi 10 gacha bo'lsa ham 11 gacha bo'lsa ham ishonardilar do'stlari bilan birga bo'ldi kim bilan desa men falon-falon o'rtoqlarim bilan kursdoshlarim bilan desa kechasi 10 gacha 11 gacha bo'lsa ham yurishga ruxsat bo'lardi. Shu ham shakllangan ekanda, chem haligi ba'zida mundoq ko'raman, bir xil oilalarni damashlib tichiga bo'lgandan ko'ra, erkak kishi ko'chani odami. To'g'ri, yomonga qo'shilmasa, yaxshi davrada yursa, ruxsat berish kerak. Mana hozir o'shuncha o'g'illarimiz kattasi bo'ladimi yoki kichkinasi, mana 15 ga kirgan. Kechasi 10, 11 da kelsa ham, men qatta amakim o'g'illari bilan, yopalonchilar bilan, yopisonchilar bilan desa ama u bilamanki o'sha kurgda bu o'sishiga imkon bo'lsa yursin deyman. Qiynamaysiz. Yo'q, yo'q, kerak bo'lsa. Yo'q, yo'q, yo'q. Ishonsa, u demak o'sha Ibrohimda shu fenomen balkim ish bergan deb o'g'illarimizga ham shuni qo'yib beramiz. Shu oxirgi savol, shu bolalarning tarbiyasi bo'yicha endi siz baribir ana YouTube biznesmenlardansiz, mablag'ingiz bor, pulingiz bor, imkoniyatingiz bor, taniqlisiz. Endi
farzandlarga qanaqa tarbiya berasiz? Mana misol uchun mashina olaman desa yordam berasizmi? O'qishini yop berasizmi? Yoki pul borib ishlayman, tarvisot o'tirib qiynaysizmi? Nima qilasiz? Qanaqa tarbiya qilasiz? Men bilmayman, endi repetitorga o'qishiga oid hamma xarajatni to'lab beramiz. Repetitorga o'qishiga oid hammasini pul bilan bog'lab qilamizmi? Esimda yo'q, bog'lab qiladigan ortiqcha pulim o'zi bo'lmagan. Ochiqda. Chunki buni qursangiz ham nimadir qarz bo'lib qolasiz, bir narsa olsangiz ham qarz bo'lasiz. Eng katta bog'lab qilgan narsam katta o'g'limga shu 100 ming dollarga yaqin pulim kontraktiga ketdi nimaga? Angliyada o'qidi, Grand Green University. Angliyada. Demak, yiliga pastda 20 ming dollar plus minus yana yo'l kira samolyot. Pul yo'q ekan u mana. Endi yiliga 20 ming dollardan ketardi, hozir 20 ming katta pulmi? Menimcha katta emas. Moddiy imkoniyati bor odamlar yo'g'ini ham kerak bo'lsa borib Angliyada o'qisa, Greenwichda 12 ming funt kursga chaqsangiz 17 ming 18 ming dollarda. Samolyotga bilet qilib berasizmi ota-ona sifatida? Qanishda yashashga ham pul berish kerak. Qanishda berasiz? Birinchi borganida ko'chaga tirichilikni o'ylamaslik uchun bo'ldi o'g'lim. Birinchi o'sha hozir Toshkentdan viloyatdan kelgan bolalar necha pul kvartiraga ishlatadi? Shu kecha kunduzi. Toshkentning kvartiralari ham 500 dollar bo'lib qoldi. Share qilsa, ya'ni bo'lsa, chochma qilsa 2 kishiga bo'lsa 8 dan yo 100 dan qanchada? Angliyada share degan nimasi? Masalan, bitta kvartirani kichkinasi bo'lsa ham, kishi turganda ham bir 500 dollar pul ketardi. Yo'l kiralariga 200 funt ketardi, ya 200 dollardan oshiqroq. 30 kun ovqatlanishiga, cho'nchak puliga 300 dollar. Maksimum ballot qilgan narsa, o'g'lim, mayli masanga 1 oymi, 2 oymi, 3 oymi o'qishga kirib olguningcha pul ishlamagin, o'qishingni qilgin deb 1000 dollardan berganman. Lekin sani vizang 20 soat ishlashga ruxsat berar ekan. Soatiga talaba 6 funtdan 10 funtgacha pul topishi mumkin ekan. V prinsipi sen haftasiga 20 soat ishlasang, haftasiga adashmasam 20 soat. Oyiga 80 soat ishlasang, sen bemalol kamida 1000 dollar pul topar ekansan. 3 oy muhlatsang, 3 oydan keyin dada salom pul tamom degan narsa yo'q. Faqat kontraktingni pul to'layman. O'zingni cho'nchak puling, o'zing ishlashing kerak degan shart qo'yganman. Keyin pitseriyaga bo'lsa ham, bitta restoranga bo'lsa ham ishga kirib turishim kerak ekan endi. 3 oy bo'ldi, dadamdan pul so'ra olmayman degan. Keyin bir kun telefon qildi dada, shunaqa. Bir joyga ishga kirdim, haliga katta kompaniyalardan hali javob olmadim. Birinchi kurs studentlarni olish qiyin ekan. Bir joyga ishga kirdim. Nimaga ishga kirdingiz? Endi bu talabalar shu restoranlarga ishga kirar ekan. Restoranga kirdim. Yaxshi, tabriklayman. Nima savol berdim? Nima deb o'ylaysiz? Nima savol berdim? Restoranga kirgandan keyin qiyinmi? Qiyinmi? Necha pul oylik topasanmi? Yo'q, men aytib, birinchi so'ragan savol o'g'lim, bu ishlayotgan restoraningda nima qiladi? Nima qiladi? Ofitsiantlik qiladi. Spirtnoy bor ekanmi, yo'qmi dedim. Endi bu yerda hammasida bor, ko'pida bor. Bo'ldi, chiqib keta qol dedim. Kecha ishlagan, bugun ishlagan, chiqib keta qol dedim. Birinchi kirgan joyingda sen spirtnoy bor joyga aralashib qolmay, bolam birinchi topadigan rizqing. Umuman, har bir kun kelib, men borman, men yo'qman, ukalaringga, o'g'illaringga ham shu gapni eslaysan, aytasan. Birinchi topadigan joy, men necha pul topasan ham deb so'ramadim, 6 funtmi, 10 funtmi demadim, qacha 6 funt, 7 funt atrofidagi narsa bo'lgan. Pulingni ham olmagan kecha ishlagan pulni. Dada, o'zi qiyin bo'ldi, sizdan pul so'rashga xijolatman. Bo'ldi, gap yo'q, men shu gaping uchun yana bir oy 1000 dollar beraman. Xotirjam, spirtnoy yo'q, halol joyi topgin, keyin necha pul topishini gaplashdim. 2 haftaga qolmay, dada telefon qildi, dada, assalomu alaykum, alaykum. Tabriklayman, yana bir joyga, zo'r joyga ishga olishdi. Qat ketsam, O'zbekiston elchixonasiga konsulga pomoshchi qilib olishdi, assistent qilib olishdi. Zo'r-ku, mana bo'lar ekan. Faqat bitta minusi bor. Nima minusi? Oylik to'lashmas ekanda. Aytsam bo'ldi gap yo'q, bu zo'r shkola dedim. Oylik to'lamasam 1 oymi, 2 oymi, 3 oymi men senga yana pul beraman dedim. Repetitorga ham pul berardim-ku. Men senga pul berardim, elchixonani shkolasini olgan. Bu yerdan vazirlar borsa ham kutib oladi. Mana yoningizda assistentlaringiz bor-ku. Boshqa posollar bilan ko'rishadi. Posolstvoning xizmatida 1,5 yil ishladi. 2 oy ishlamasdan bitta boshqa 6 funt emas, 14 funtdan universitetida ish berishdi unga. Doalaydi masalan, posolstvoda ishlarkan, buni ishlarkan, buni ishlarkan desa, oddiy CRM marketing departamentida 14 funtdan ish topdi. Уже 20 soat bo'ldi ishlab, 10 soatmi, 20 soatmi buzoq bilan elchixonada xizmat qildi. Zato, anti bo'lni 40 soat ishlab topadigan pulni 15 soat, 20 soatda topdi. O'qishini ham epladi, ishini ham epladi, elchixonadan ham shkolani oldi. То есть балловат qilganim shu bo'lsa, ana shunaqa balovat qilganman, o'qishga pul to'lab berganman. Kontraktiga to'lab berganman, boriga, keliga o'qishingdan chalg'imagin degan ma'noda to'laganman. Lekin o'zingni nechom sibeni atkazib degan. Mashinachi. Mashina mana kecha 23 ga kirdi.
Benim maşinam Trailblazer'ı hayda bir uğrardı. Yani böyle bana maşinleri giderdim. Ben şimdi oylar işgiriydi. Onasını kul tolgen kırıptı maşinam veriyelik. Kendisini bize cevap verirdi. Yani geçen bana 23'e girgen de bir belge aldık. Son kadar mı? En son polise geldim hocam. Şimdi aldık. Şimdi Trailblazer'ı uzun bir gibi kaldı. Qarang, hop biznes kursi sotasizlar-ku. Infolotda bozildi, degan loyiha chiqdi subyektiv. Undan oldin Kseniya Sobchak qiluvdi, infotsiganiya deb va hokazo. Haqiqatan ham qandir xovni sotadiganlar ko'payib ketgan. Sizlarga bu loyiha chiqqandan keyin qanchalik shu M factor biznesiga bu ta'sir etdi? Endi bunda olib qarasa ham ijobiy ham salbiy deyish mumkin. Biz unaqa bir katta pastrat qildik deb ayta olmaymiz, chunki hali sifatsiz oshpazlar chiqqan bilan sifatli oshpazni qadri nabar toshadi. Buni biz qalban o'zimizga olib yoki deyli o'zimiz bir sifatsiz narsa tayyorladik deb ayta olmaymiz. Chunki biz sifatsiz narsa tayyorlasak bizda stabilni patok bo'lmasdi. Bizda stabilni patok bor, stabilni patok bordi va stabilni patok xudo xolisa bo'lish uchun har doim o'z ustimizda ishlayapmiz. Stabilni patok degani tajribali tadbirkorlar maydoni. Mana bor salyutga o'xshab chiqib bir yana bir uçadı. Lekin yıldızga o'xshab davomli ushlab kelayotgan tadbirkorlar var. Ular bir çıkıp bir yonish uchun emas. Bugün mana mesela ertaga siz bilan hozir bugun syomka qilamiz. Ertaga Lazzat Hanfi 2 kunlik tadbir. 2 kunlik tadbirga 2 million so'm to'lab kelishdan oldin odam vaqtini birinchi qizg'anadi. Biznesda sotuvi, texnologiyani metodi. Lazzatga qanaqa infolotda boz bo'lishi mumkin? Qanda million dollarlik uslugani sotgan odam. Biz o'sha insonni bilimini podkast ko'rinishda ochamiz. O'sha inson bilan event tashkil qilamiz. O'sha insonni tadbirga kelishdan oldin biznes egalariga qiymat beramiz. Yoqqonim kelib vaqti bilan puli bilan galasarat qiladi. Biz platforma biz onlayn hamda offlayn ta'lim platformasi. Xo'p, uni tushundim, mayli. Uni ta'siri bizga infolotni voz bilan realni biznes spikerning nima farqi bor qisqa qilib aytganda? Realni biznes spiker tajriba. Infolotni voz kitob o'qib o'zi bir pozitsioner qilib shuti spros bor ekan deb tiqilyapti. Sal u frikadelkaga o'xshaydi bu xalimda. Frikadelkada nomida bitta go'sht bor, qolgan vada bo'yapti. Xalimni xohlagan joyiga tiqing, go'sht chiqadi. Mana sizga infolotda bos bu frikadelka. Nima haqiqiy? No bir tomonda mana bunaqa fikr ham bor-u, misol uchun bir xil katta biznesmenlar kunaga kurslarga bormaydi, misol uchun menimcha Ibrohim aka uni kurslarga borib yurmaydi. Endi Alloh yuqtirganlar bor. O'sha bizga o'xshagan tajribali odamlar ham aytib berayotgan bo'lsa, o'shalarni yaqindan tanib, ularni bir hissiyotini, ularni xislatini, ularni fazilatini aytib beradi. Bormaydigan tajribalisi ham, tajribasiz ham bormaydiganlar bor. Panatur. Katta biznes. Ha, lekin bilimi qadrli bo'lsa, ana odamni yo xarizmasi uchun kelasiz, yo tajribasi uchun kelasiz, yo bilimi uchun kelasiz, yo mavzu uchun kelasiz. Yo tanish uchun. Yo tanish uchun kelasiz, masalan Zafar Qoshimov bilim bo'lsa ham shu odam bilan bir ko'rishdim. Shu tadbirda networking qildim yoki soliqchilar tadbiri bo'lsa, soliqdagi savolimga javob topish uchun keldim. Mana mana shu joy bizga eng yoqadigan joy. Oho. Bundan zo'rini men bilmayman. Allohning o'zi bir berdi. Suvi ham maza qilib Husan aka bilan bir 5000 metr yoki 5 km dedi. 10000 qadam xolasak bu tarafga, xolasak bu tarafga qarab yuraveramiz. Bu yerda. Vau. Husan aka hozir mana gaplashib ketdim Husan aka bilan. Subyektiv, nolni, Kseniya Sobchak, infotsiganiya bu subyektiv infolotni bozda degan loyiha qilishgandi. Haqiqatan ham O'zbekistonda ham umuman SNG ichida shunaqa qovo sotadiganlar ko'payib ketgan. Shunaqa. Lekin sizlar ham biznes o'sha образование, kurs, murs sotasizlar. Bu loyiha qanchalik sizlarga ta'sir etdi? Va fikringiz nima? O'zi infolotni voz bilan biznes spikerning nima farqi bor? Zo'r savol, zo'r savol. O'zi bilimga ehtiyoj bor bozorda. Hozir ham ehtiyoj bor. Mana hozir siz shuncha ko'ryapsiz. Shu kecha kunduzda men 8000 dollar pul to'lab o'qiyapman.
Yana oraya 18 bin dolarlık keyingi nimani sotib olaman, bunu tugatsam deb turibman. Nega? Chunki oldimda zadacham bor. Bizda masalamni hal qilishim kerak. Menga real rinokdagi praktik kim? Vysotskiy degani bor, boshqasi bor, boshqasi bor. Masalamga yechim bo'ladiganini puli qimmat bo'lsa ham olar ekan biz. Ana endi motivatsiya sotadiganlar bo'lsa, unda boshida yeyishi mumkin, lekin u hali hazirga ham ettilam yo'qmi, salyutga o'xshaydi. Bitta yonadi, bitta o'chadi. Ettiladi. Ha, o'shaning uchun bozorda motivatsiyani sizni ko'rsatuvingiz ko'ra qolsin, undan ko'ra motivatsiya olmoqchi bo'lganlar. Bu case. Lekin mana buni qilsang, buni qilsang desa, bu ham bir xovos qiladi, o'zini sinab ko'radi. Bu ham normal, menimcha bu bo'lish kerak edi. Chunki bozor uchun bu yangi narsa edi. Subyektiv plus bo'ldimi, minus bo'ldimi? Menimcha plusga bo'ldi. Chunki oqqa qorani qoraga nima qilish uchun bitta haligi anti nima bo'ldi-da, nima deydi, antivirus immunitetni oshirishga sabab bo'ldi. Bizaga ta'sir qildimi? Menga unaqa sezmadim ta'sir qilganini. Sababi yo'q, bizda yo'nalishimiz ko'pligi uchunmi? Yo'q, masalamiz ko'pligi uchunmi? Mislishgan bo'lib zanitdi. Mislishgan bo'lib zanitdi. Ya'ni yo'q, qaranglar, zanitdi, ne zanitdi? Savdagami? Yo'q, qarang, mana infaktor boshlandi, trendga chiqdi. Voqima bo'lib ketdi, odamlar rosa bordi. Shu mixa intervyu, katta prosmotrlar. Undan keyin qanaqadir spat ketdi-yu. Hozir qanaqa oldindagi emas, o'sha pikdagi emas hozir. Spat deganda agar promoter bo'lsa to'g'ri spat, chunki taklif ko'paydi bozorda. Oldin yo'q edi, yo'q edi. Oldin faqat sportsmenlar, san'atkorlar bo'lardi yo diniy temadagi narsalar bo'lardi. Bu narsa prezident o'zgargandan keyin, siyosat tadbirkorligi ochiq bo'lgandan keyin o'shanda ham qo'rqib-qo'rqib chiqdi, zato odamlar uxti zo'r kontent ekan degan narsani tushundi. Uxti zo'r ekan, bunda shu nayta можно заработать deb bunga kirganlar ko'p bo'ldi, lekin uje hozir o'sha 3 yil oldin kirganlarning ko'pi yo'q. Yo'q, bir yoni bir ochadi. Bir yoni bir ochadi. Chunki bu normal holat, bu istisnoni nima deb qabul qilamiz? Sifat suvdamiz o'shandan tushganmi, tushganmasmi? Tushmagan. Oshsa oshyapti, chunki rinok kattalashyapti. Rinok kattalashmadi. Bo'lmadi. Yo'q, yo'q. Orada bitta sifat bo'lgandir. Bitta o'sha yoz paytiga to'g'ri keldi. Yoz paytiga to'g'ri kelganligi uchun bizda sezonni, ne sezonni faktorini ham bildik. Birinchidan yozdi, subyektiv ham o'sha menimcha bir ko'rish kerak, shu yo'q, bahor oxirida yo yoz boshlariga to'g'ri kelgan. O'sha paytga tushdimi, bizaga qiziqdi, bu subyektiv ta'sirimi yo yozni ta'sirimi? Может, ikkalasining ta'siri. В целом, kamaydimi? Bizning ishimiz naqadar ko'payapti. Bugun ham kelyapti. Sizlar bilan birga mana bu temani qilaylik. Mana bu temani qilaylik, chunki tadbirkorlik qilish xohlayotganlar ko'p. Realni praktikni bilimga ehtiyoj bor-da. Motivatsiya sotish kerak emas, real instrument sotish kerak. Ya'ni nimani qilish kerak, shtob savdosi oshish uchun. Nimani qilish kerak emas, shtobi pulni yo'qotmaslik uchun. Subyektiv chiqqani yaxshimi, zo'r. Nima bo'lib ajratadi, odamlarni ko'zini ochadi. Chunki bizani uspexdan foydalanib, haqiqatan aytganda, infolotni bozlar suv iste'mol qilib xalq soddadi. Do'stlar, loyihamiz o'zini hozirga yetyapti, vaqtimiz cheklangan, har doimgidek bizdan tanlov, mendan shart, sizdan sovg'a. Nima sovg'a qilsak bo'ladi? Nima sovg'a qilaylik? Siz bilan obet uchun ujin, bular bilan obet uchun ujin 1 soatlik. Sizlar to'laysizlar obet uchun. Va Infactor biznes maktabida 10 million so'mlik grant na obuchenie biznes kul. Bo'ldi, dahshat. 3ta o'rin bo'ldi, endi bizdan shart. Hasan aka, Husan akadan nima qilasiz shuncha pul desam, bizga qizig'i yo'q deyapti pulni. Unda kommentariyada eng qiziq izoh qoldirganlarga shu Hasan aka, Husan aka, mana Said bilan pul nimaga kerak degan savolga javob bergan. Shu savollarni olib ketadi. Oldi nimaga kerak edi, endi bugun pul nimaga kerak degan savolga birgalashib javob topamiz. Bo'ldi. Yes. Siz bilan birga nonushta qilamiz, xudo xolis. Shu oxirgi savolim sizlarga. O'zingizlar mana 18 yoshli bo'lganingizda chin ko'ngildan o'zingizga nima tavsiya bergan bo'lardingiz? Mana o'sha yosh 18 yoshli Husaynga, 18 yoshli Hasanga. Bugun 18 yoshli farzandimiz bor. Haqiqatda bo'lishidan qat'iy nazar, eng birinchisi yaxshi insonlarga yaqin yurib va qaysi sohaga biznesga kirmasin, birinchi navbatda biznesga qiziqadigan yoshlarimizdir, akalarimizdir, muxlislarimizdir. O'zim biznesimni ochaman deganlarga shoshmang deymiz. Oldin tajribani boshqalarni maktabdan o'rganing degan tavsiyani bergan bo'ladi. Shunaqa. Yaxshi gap aytdilar. Men ham o'g'limga shuni aytaman. Bular tez biznes boshlab, tez boyish xohlaydi yoshlar, lekin amalda tez bo'lmaydi. Tez boraman deysin, shu yangi hozir bitta mototsikl olib tez bor birinchi radarga, birinchi devorga urilasiz. O'shaning uchun ustoz ko'rish kerak.
o'zingiz yaxshi ko'radigan insonga, Jahongir Po'latovga o'xshagan, Jahongir Latipovga o'xshaydigan yigitlarga Jahongir aka nima xizmat qilsam yoningizda olasiz. Video syomka qilaymi, montajga yoramanmi? Storylarni zo'r qilamanmi? Ya'ni value berishni o'rgansin. O'shani kasbini o'rganib, sizga o'xshagan, o'zlari xovos qiladigan insonlarga men nima xizmat qila olaman, nima bera olsam yoningizda shogird bo'lib olasiz deydigan narsaga berishga. Ayniqsa buni sroki to'ygacha maksimal hunar, maksimal bilim, maksimal tajriba olishga harakat qilish kerak. To'ygacha ota-onasi pul topib kelmasa ham indamaydi. Lekin to'y bo'lgandan keyin xarajatingiz katta bo'ladi. Muammolar ko'payadi. O'shaning uchun maslahat shu, yaxshi insonlarni etagini ushlang, shogird tushing deyman. Hayotning mazmuni nima deganda, nimadir bitta so'zda javob berardingiz. Bugun men uchun halovat. Xotirjamlik. Yaxshi ko'rgan ish qilish, degan ish yaxshi ko'rish va uni ortidan yaxshi pul topish.